Hicrat yurtida zafarlar. Atrofni o'rab olgan xushbo'y vahiy quchog'i, malaklar ila birga Jabroil kelgan chog'i, ta'sis bo'ldi bu yerda buyuk irfon o'chog'i. Bir yonda shonli Badr, bir yonda Uhud tog'i, qarorgohi Nabidir Madinaning tuprog'i. Ko'ngil u yerda topur shifoni har dardiga. U yerdan yo'l topilur Robbimning jannatiga, ming salom, ming tahiyya u shaharning ahliga. Xohlang Yasrib deysizmi, xohlang go'zal Madina, tanlagandir yurt deya Habibi adibiga. Nur gulidir sahrosi, nurdir yashil qubbasi, malaklarga o'rnakdir ham Hazrash ham Afsi, Abu Bakr Umari Zaynabi va Oishasi, bir o'lkaki masjidi go'zal jannat bog'chasi, o'sha yerdan yuksaldi jahonga azon sasi. Madinaning Bani Najjor mahallasidagi boloxonali muborak uy, uning boshqa uylardan farqli bir ahamiyat qozonishi mumkinligi shu kungacha hech kimning tushiga ham kirmagan edi. Hatto xonadon sohibi Abu Ayyub Xolid ibn Zaydning o'zi ham necha soatlar avval bu uyda farishtalar, nabiylar sultoni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni kutib olish shodiyonasiga tayyorgarlik ko'rganlarini hayoliga keltirmagan. Bu xonadonda Allohning eng oxirgi va eng buyuk payg'ambari mehmon bo'ladi. Uning bu yerda to'xtashini, bu yerda qo'nim topishini bir qaraganda uy sohibi Abu Ayyub istadi, ammo haqiqatda buyuk Alloh taqdir etgan edi. Eskidan Yasrib deb atalib kelgan bu shahar Hazrati Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ikkinchi vatan bo'larkan, o'sha kunlardan beri payg'ambar shahri ma'nosida Madinatul Nabaviya, qisqacha Madina deb atala boshlandi. Boshini ko'targan holda bir o'nga, bir chapga burilib ilgarilayotgan tuya bu xonadonning ostonasiga o'z xohishi bilan cho'kmagan edi. Zero nabiylar sarvari bu tuya xususida unga tegmanglar, u ma'lum bir vazifani vazifaga ma'murdir deb ta'riflaganlar. Binobarin belgilangan joydan bir qadam ham u yoq bu yoqqa o'tib ketishi imkonsiz edi. Butun dunyo birlashsa ham uni shu cho'kkan joyidan boshqa bir yerga cho'ktirolmasdi. Boshiga baxt qushi qo'nganini ko'rib ko'zlari sevinch yoshlariga to'lgan Abu Ayyub tushda ham ko'rinmaydigan bir tolining o'ziga nasib etganini nihoyat his eta boshladi. Payg'ambarimizga: "Ey Rasululloh, siz lutfan yuqoriga chiqing, men ayolim bilan pastda tura qolamiz" dedi. "Ey Abu Ayyub, bizga va bizni ko'rgani kelganlarga qulayroq yer pastki qavatdir." E'tirozga o'rin qolmadi. Er xotin shu kecha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam joylashgan xonadonning ustida qanday yotib uxlashlarini tasavvur ettilar. Xonaning bir burchagida qisilib yotishdan boshqa chora yo'q edi. Ammo ish shu bilan bitmadi. Obdasta ag'darildi. Darhol yopinchiq ko'rpalarni suv ustiga tashladilar. Pastga chakka tushib tushish o'tish xavfi taka-pukalarini chiqara yozgan edi. Hech kimga nasib bo'lmagan saodat bu kecha ularga nasib etgan. Endi qo'ldan kelgancha hurmat va ikrom ko'rsatish lozim bo'lgan bir paytda tepalaridan chakka o'tkazib yuborilsa, axir nabiylar sarvari o'sha zahoti uyquga tolgan bo'lsalar-da, yo'l charchog'i hali ketmagan edi.
Uyda yopinadigan boshqa hech narsasi yo'q edi. Abu Ayyub bilan xotini shu kecha necha bor uyg'ondi. Har uyg'onganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam pastimizda yotibdilar. Biz bo'lsak u kishining ustilarida bemalol dam olib yotibmiz degan xijolatli tuyg'u hech tinchlik bermasdi. Tong otgach Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yana yuqoriga chiqishni taklif etishdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam yana aynı javobni berdilar. Bu kez Abu Ayyub odob va iymon va vijdon azobidan sizib chiqqan bir ifoda bilan siz pastda qolarkansiz, biz yuqoriga chiqa olmaymiz ey Rasululloh dedi. Bu samimiy ifodalar o'rinlar almashishi uchun go'zal bir vosita bo'ldi. Nonushta qilindi. Quyosh bir miqdor ko'tarildi. Bani Najjor oilasidan yosh-yosh qizlar daf childirma chalib bir ovozdan Najjor qizlarimiz biz ne baxt ne saodat qo'shni bo'ldilar bizga payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam baytini o'qiy boshlashdi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam tashqariga chiqdilar. Kulimsiragan holda sizlar meni yaxshi ko'rasizlarmi deya so'radilar. Ha, ey Allohning rasuli. Yaxshi ko'ramiz. Degan javoblar yangradi. Allohga qasam, men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Vallohi sizlarni sevaman. Alloh shohid, ko'nglim sizlar bilandir dedilar. Sarvari olam sallallohu alayhi vasallam to'lqinlanib. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ziyoratga kelganlar bilan ko'rishdilar. Madinani aylangani ko'chaga chiqdilar. O'rin bo'ldi deguncha do'stlariga islom dinini ahkomidan og'iz ochardilar. Bu orada yahudi olimlarining kattalaridan Abdulloh ibn Salom ham Rasululloh suhbatlarini eshitib qoldi. Ey insonlar, oralaringizda salomni va salomlashishni yo'lga qo'ying. Mehmonlaringizga ikrom ko'rsating. Qarindosh urug'ingizga hurmat bilan muomala qiling. Hamma uyquga ketsa, siz Allohga ibodat qiling. Salomatlik ila jannatga kirgaysiz der edilar u zot. So'zi go'zal, dilbar, nutqi viqorli bir shaxsiyat edilar. Abdulloh u yerdan ketar ekan ichida tipirchilagan bir tuyg'u tilga kirdi. Bu chehraning egasi yolg'onchi bo'lolmaydi. O'sha kecha Huyay va Abu Yasir ismli ikki yahudi aka-uka uylariga so'lg'in bir holda qaytishdi. Boshlari egik, qo'llari tolg'in, iyaklari osilib ketgan, go'yo dahshatli bir narsa ro'y bergandek, yo biror noxush xabar olgandek, yoki haqoratlangandek. Huyayning qizi Safiya har oqshom otasini yo'lda yo'q qarshilar quchog'iga otilar edi. Bu oqshom ham uzoqdan ko'riboq chopqillab keldi, ammo otasi go'yo hech narsa ko'rmaganday yonidan o'tib ketdi. Ichkariga kirishdi. Sassiz, sadosiz o'tirishdi. Vaqt xila o'tdi, lekin ko'zlaridagi so'lg'inlik o'zgarmadi. Nihoyat Abu Yasir tilga kirdi, boshini ko'tarmasdan. Yerdan ko'zini uzmay so'z boshladi. Seningcha o'sha odam haqiqatdan ham shumikan? Huyay g'amgin, kin aralash ohangda javob qildi. Aslo shubham yo'q, mutlaqo o'sha. Ya'ni uni taniding-a? Aminmisan shunga? Ha. Xo'sh, endi nima qilish kerak deb o'ylaysan? Biror fikring bormi? Dushmanlik va kin dedi Huyay. To o'lgunimcha, o'ligim bilan mozorga kirmagunimcha kin va dushmanlik qilaman.
Shu yerda gapi uzildi. Safiya ham bu gaplarni eshitdi, lekin hech narsa anglamadi. O'lgunicha dushmanlik qilinadigan odam kim edi? Uning gunohi ne? Otasiga, amakisiga yoki oila a'zolariga nima yomonlik qilgan u? Kim bu odam, otajon? Bizga nima yomonlik qildi? Safiyaning ko'zlarida shu savollar yozilgan edi. Bu ko'zlar bir oz so'ngra amakisiga ham tikildi, ammo javob topa olmadi. Otasidan, amakisidan sado chiqmadi. Qani qovoqlari ochilsa. Aksincha, tishlari g'ichirlar, hamon huzursiz bir holatda edilar. Safiya bu vaziyatdan biron javob olish imkoni yo'qligini angladi. Oradan kunlar o'tdi. Safiya uylariga kelgan bir necha yahudiy bilan otasining suhbatlarini eshitib qoldi. Tushunishicha, shaharlariga bir payg'ambar kelgan. Makkada uni sig'dirmaganlari uchun u Avs va Hazraj qabilalari uni bu yoqqa taklif qilishibdi. Hozir Bani Najjor mahallasiga o'rnashgan emish. Mehmonlardan biri ko'pdan beri kutayotganimiz payg'ambar shu emasmi dedi. Quyay yuragi siqilgan holda ha o'sha dedi. Nimaga unda jim turibmiz? Nega darhol iymon keltirmayapmiz? Qachondan beri arablarni u bilan qo'rqitayotgan edik-ku? Quyay unga anqovlik qilma deganday ma'noda bu odam Harun payg'ambarning naslidan emas, ya'ni sen o'ylayotgan yahudiylardan emas, biz esa o'z naslimizdan, dinimizdan bo'lgan payg'ambarning ketidan ergashmaymiz dedi. Shivir-shivir shu tariqa davom etdi. Asad ibn Zurora kelganini xabar qilishgan edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam uni eshikda kutib oldilar. Marhamat, ey Asad, ichkari kir. Asad bir sadr keltirgan ekan. Shunga ishora qilib, buni siz uchun yasattirdim, ey Allohning rasuli, ustida yotib istirohat etarsiz dedim, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning chehralariga quvonch alomatlari indi. Hadiya Rasulullohni sevintirganini ko'rib, Asadning ko'zlari yoshlandi. Sayyidul Anbiyo hazratlarining bunday arzimas xizmatga shu qadar mamnun bo'lishlarini kutmagan edi. Ammo payg'ambarimizni xursand qilgan narsa moddiy qiymati jihatidan arzimas bo'lishi sadr emas, balki uni yasattirib hadya qilgan insonning samimiyati va nozik tuyg'usi edi. Sadr saj daraxtidan yasalgan xurmo novdalari ila to'qilgan, ustiga bir bo'yra solingan, samimiy va xolis niyatda qilingan bu hadiyadan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqiqatan ham juda xursand bo'lgan edilar. Shu kundan e'tiboran to umrlarining oxirigacha Asaddan aziz esdalik sifatida shu sadrda uxladilar. Abu Ayyub bilan xonimi xonadonning muborak mehmoniga taom tayyorlab, dasturxon tuzashar, ortgan qisminigina barakot tilab o'zlari yeyishar edi. Boshqa mu'minlar ham qarab turishmadi. Ular ham pokiza niyat ila ovqatlar tayyorlab, Abu Ayyubning uyiga keltirishar, Alloh roziligi uchun ilk safar 10 yo 11 yoshlardagi bir bola taom keltirdi. Ey Allohning rasuli, bu ovqatni onam berib yubordilar, deya ma'sum ko'zlarini payg'ambarimizga tikib ostonada turib qoldi. Oting nima deb so'radilar? Rasululloh, Zayd ibn Sobit. Ertangi kunning buyuk Zayd, Allohning kitobini ilk bor rasman qog'ozga tushirib Islom ummatiga abadiy xotira qoldiradigan Zayd. Rasulullohning sahobalari orasida Hazrati Abu Bakr va Umarlar roziyallohu anhulardan ilk bora Qur'onni Karimni bir joyga to'plash, yozish vazifasini olishga loyiq ko'rilgan Zayd. So'nggi nafasigacha
Bu saodat tojiga dog' tushirmay yashaydigan va ertaga Robbul olamin huzuriga xatla bitilgan ilk Qur'on bilan boradigan sharafli inson. Keltirgan ovqati sutga non to'g'rab va sariyog' solib tayyorlangan taom edi. Zayd u yerdan qalbi mehrga to'lib qaytdi. Ketidan Rasulullohning rahmat va barokat tilab qilgan duolari oliy devonda yetkazildi. Yaxshi bor Zayd, asrlar davomida senga ko'ngil to'la hurmatlar va salomlar yetib tursin. Payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi va sallam bismilloh deb endi taomga qo'l cho'zgan edilarki, Sa'd ibn Uboda tirit bilan qaynatma go'sht olib kelib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Ayyubning uyida ekanlar, hamma qo'ldan kelganicha izzat ikrom qilgisi kelar, payg'ambarga xizmatlarini taklif etishar, Allohdan rahmat va barokatlar tilashar edi. Bir kuni Abu Ayyub idishni olgani kirib, xonimi tayyorlab bergan sarimsoqli taomga Rasululloh qo'l tekkizmaganlarini ko'rdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam izoh berdilar. Ichida sarimsoq bor ekan. Abu Ayyub payg'ambarimizning nima demoqchi ekanlarini to'la tushunmadi. Sarimsoq harommi ey Rasululloh deya so'radi xavotirlanib. Yo'q, ammo men yemayman. Chunki men sen ko'rmaydigan va gaplashmaydigan Jabroil Amin bilan ro'para so'zlashaman dedilar. Shundan keyin Rasulullohning dasturxonlariga piyozli va sarimsoqli ovqatlar qo'yilmadi. Hijrat safari chog'ida o'rkachida Rasulullohni keltirgan tuya mutlaqo bir farishtaning buyuk bir ehtimol ila Jabroil Aminning irodasi ostida edi. Kelib cho'kkan joyi esa koinot egasi tarafidan Masjidi Nabaviy sifatida tayin etildi. Buyuk Mavlo payg'ambarlar imomini sallallohu alayhi vasallamning shu yerda ibodat qilishini, muborak vujudining shu yerda qolishini xohlagan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kuni Madina kattalariga tuya cho'kkan maydonni ko'rsatib, masjid qurish uchun sotib olmoqchi ekanlarini aytdilar. Muoz ibn Afro, bu yer mening himoyamdagi Saxil va Suhayl ismli ikki yetim bolaga qarashlidir. Men ularning ko'nglini olaman. Bu yerni esa Allohning rizosi uchun beraman dedi. Bu taklif qabul qilinmadi. Madinaliklarning hatto maydon egalari bo'lmish yetim bolalarning samimiy takliflari ham rad etildi. Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhudan qarz olib yerning haqqini berdilar. Shunday qilib Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bir masjid qurish uchun ozgina yerni ham pullariga sotib oldilar. Muoz bilan do'stlarining takliflari moddiy jihatdan rad etildi. Lekin ish bu bilan yana bitmas edi. Bundan buyog'i endi qalblarning asroridan voqif bo'lgan buyuk Mavloning yo'rig'i ila boshqariladigan ma'naviyat olamidagi muomala unga ko'ra yuritiladigan bo'ldi. Alloh taolo bu taklif egalarining maqsad g'oyalarini bilardi. Maydonni bizdan hadya sifatida qabul eting deya yotganlar bu so'zlarini til uchida aytyaptilarmi yoki chin ko'ngildan aytyaptilarmi? Takliflarga oliy devondan shu tomondan qaraladigan, shu jihatdan baho beriladigan bo'ldi. Masjid quriladigan maydonda bir necha tup xurmo bor edi. Kesildi. Ilgari u yerga ko'milgan bir ikki mushrikning qabri ochilib, suyaklari boshqa joyga ko'chirildi. Yer tekislandi. Bir yondan g'ishlar qo'yila boshlandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinani sharaflantirgan ilk kunlarda musulmon bo'lganlardan biri Ummu Sulaym xonim edi.
Eri Malik İslam'ı kabul etmedi. 10 yaşına kadem basken bir oğulları bölüp ismi Anas idi. Ummu Sulaym yolg'izgina anasining ham islomga kirishini istardi. Haqiqiy ma'noda odam bo'lishini orzu qilardi. Shu sababdan unga shahodat kalimasini aytirishga Muhammad Allohning quli va elchisi ekaniga ishontirishga harakat qilardi. Eri Malik bundan norozi edi. O'zi Ummu Sulaymning musulmonlikni qabul qilganiga qarshi endi o'g'ilchasini ham shu yo'lga yetaklayotgani sabr kosasini to'ldirdi. O'g'limning e'tiqodini buzma, dedi xotiniga. Xotini bunga javoban "Men uning e'tiqodini buzmayapman", dedi. Er-xotin orasida chiqqan murosasizlik oxiri borib janjalga aylandi. Baqir-chaqir va so'kinishlardan keyin Malik uydan chiqib ketdi. İttifoqo yo'lda bir dushmaniga duch kelib urushib ketishdi va Malik halok bo'ldi. Anas yetim, Ummu Sulaym beva qoldi. Ummu Sulaym islomni qabul qilishiga qattiq qarshilik ko'rsatgan erining o'limiga ko'p mahzun bo'lmadi. Faqat bundan buyon dinining buyruqlarini bemalol ado qiladigan va bu masalada unga hech kim to'sqinlik qilmaydigan bo'ldi. Bu arada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tutungan o'g'illari Zaydni Abu Rofi degan bir madinalik bilan qo'shib yo'lga chiqardilar. Ular Makkaga borib, u yerda qolgan bola chaqalarini olib kelishlari kerak edi. Abdulloh ibn Salom Makkadan kelgan aziz mehmonni bir martagina ko'rgan, suhbatini olgan, qalbida kenglik va rohat his etgan edi. Bir muddat kutdi, taraddudlandi, ammo kunlar o'tgan sayin u zotga tobora yaqinlik sezaverdi. Bugungi ishni ertaga qo'ymaslik kerak, ayniqsa bunday muhim bir masalaga loqaydlik qilish yaxshilik keltirmaydi. Otasining va bobosining eshigini qoqib, "Qani yuringlar endi" degan ajal bir kuni yana kelib qolsa, "Ey voh" degan bilan ish bitmaydi. Qabohat faqat o'ziga oid bo'ladi. Qat'iy qarorga kelish uchun bir borib ko'rishing kerak. "Ey ibn Salom" dedi o'ziga va o'ychan odamlar ila yo'lga tushdi. Anchadan beri so'nggi payg'ambarning zuhur etishi kutilmoqda edi. U zot Madinaga ko'chib kelmasliklaridan oldinroq juda ko'p yaxshi sifatlarini Tavrot orqali tanirdi. Shaharga kelgan kunlari uni olomon orasida ko'rdi. Qalbida "Bunday odam yolg'onchi bo'lmaydi" deb qanoatlandi. Ikkinchi bor ko'rganida va so'zlarini eshitganida bu qanoati yanada mustahkamlandi. Qabiladoshlari bo'lmiş yahudiylarning bu ishga qarshi chiqishlarini bilardi. O'zlaridan bo'lmagan payg'ambarga ikki dunyoda ham ishonmasliklari aniq. Bir necha yil avval Tavrotni o'qigan otasi Salomning chiqadigan bu payg'ambar Xorun avlodidan bo'lsa, unga iymon keltiraman va uni qo'llab-quvvatlayman. Aks holda inkor etaman degani hanuz xotirida. Ehtimol otasi bu so'zni o'g'liga ertaga tutishi lozim bo'lgan yo'lni o'rgatish uchun so'zlagandir. Otasi allaqachon hayotdan ko'z yumib ketdi. Tirik bo'lganida ham iymon keltirmasligini o'sha vaqtda ma'lum qilgan. Lekin bu kelgan kishi haqiqatan ham payg'ambar bo'lsa, unga iymon keltirmaslik qanday bo'larkin? Yillarcha Tavrot o'qidi. Agar Tavrotni o'qish unga qaysarlik va inkor keltirsa, bila turib haqqa qarshi chiqishni o'rgatsa, Tavrot o'qimaydigan johillardan ham johilroq sanalmaydimi? Hech bir ahmoq bila turib o'zini olovga tashlagan odamdan ham ahmoqroq bo'la olmaydi axir. Ishni tez hal etgani ma'qul.
Yahudilarning tazyiqi boshlansa, balki bunday muhim masalani hal etolmay qolishi mumkin. Hisob kuni janobi haqqa Yahudi qavmdoshlarimning so'zidan chiqolmadim, shuning uchun iymon keltirolmadim deydimi? Aqldan bo'ladimi shu ishi? Shoyat bu kelgan kishi payg'ambar bo'lmasa, masala o'z-o'zidan hal bo'lardi. Abdulloh ibn Salom mana shunday o'ylar og'ushida Abu Ayyubning eshigiga kelib qoldi. Mehmoningiz bilan ko'rishmoqchiman dedi. Nabiy Akmal sallallohu alayhi vasallam hazratlariga xabar berildi. Abdullohni ichkariga da'vat ettilar. Hol ahvol so'ralgach, Abdulloh hasl maqsadga o'tdi. Yo Muhammad, sen payg'ambarlikni da'vo qilyapsan. İzin berasanmi bir necha savol bersam? Xohlaganingni so'ra dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Qiyomat alomatlaridan birinchisi nima? Insonlarni sharqdan g'arbga suradigan otashdir. Jannatga kirganlarning ilk yemishi nadir? Baliq jigarining osilib turgan qismi. Bola nima uchun otaga onaga tortadi? Erkak suvi ayolnikidan o'tib ustun kelsa bola otaga, ayolning suvi erkaknikidan o'tib ustun kelsa onaga tortadi. Har uch savolga olingan javob Ibn Salomni to'la qoniqtirdi. Abdulloh yana ko'plab savol berishi mumkin edi, chunki oxirgi payg'ambar sifatlari haqida anchagina ma'lumotga ega edi. Ammo insof bilan qaraganda shuning o'zi ham kifoya edi. Boshqa narsa so'ramadi. Men guvohlik beramanki, yo Muhammad, siz Allohning rasulisiz dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuzlarida mamnunlik nishonlari paydo bo'ldi. Hanuz yo'l charchog'idan forig' bo'lmagan edilar desa bo'lardi. Tavrotni o'qiy berib, suv qilib ichib yuborgan bir yahudiy olimi o'z istagi bilan kelib iymon keltirishi butun charchoqlarini tarqatib yubordi. Abdulloh uyiga qaytib oila a'zolarini to'pladi. Sizlarga yashirin va muhim xabarim bor dedi. Qarindosh urug'lari sergaklanishdi. Nima ekan u? Hayotimning eng muhim va eng saodatli qarorini berdim. Tinchlikmi? Allohning oxirgi payg'ambari bilan tanishdim va uning dinini qabul qildim. Rostdanmi deb ajablandi ammasi. Albatta, rostdan. Qanday qilib Musoning dinini tark etding? Allohning g'azabidan qo'rqmaysanmi? Men Muso payg'ambarning dinini tark etganim yo'q. Aksincha, uning amrini va ummatiga qilgan vasiyatini bajo keltirdim. Bu kelgan payg'ambarni Muso eng so'nggi keladigan payg'ambar deb mujdalagan edi. Unga iymon keltirish bizning vazifamizdir. Agar iymon keltirmasak, Tavrotning hukmini poymol etgan bo'lamiz. Hamda Muso payg'ambarning vasiyatiga amal qilmagan bo'lamiz. Yaxshilab tekshirdingmi? Tag'in adashayotgan bo'lmagin. Tekshirdim, ammajon, sinab ham ko'rdim. Boz ustiga uni ko'rar ko'rmas eski qadrdonimday tanidim. Munozara ortiq davom etmadi. O'sha kuni kechki ovqatga Abdullohning uyiga yig'ilganlarning hammasi yangi dinga, islomga kirdilar. Abdulloh u kecha bir tush ko'rdi. Ta'rifi bitmas darajada keng va ko'rkam bir bog'. Bog' o'rtasida bulutlarni teshib o'tguday bir ustun qad rostlagan edi. O'zi ham bu ustun tagida turgan emish. Bir sado eshitdi. Qani shu ustunga chiq. Men bunga chiqa olmayman. Bu orada o'rtada bir yordamchi paydo bo'ldi. Abdullohning libosidan tutib ko'tardi. Abdulloh uning vositasida bemalol yuqoriga chiqa boshladi. Chiqdi, nihoyat tepadagi tutqichga yopishdi va mahkam o'rnashib oldi.
Aynı sado yana bu tutqichni mahkam ushla dedi. Uyg'onganida qalbida huzur halovat his etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga shoshildi. Ko'rgan tushini ipidan ignasigacha hikoya qilib berdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga kulimsirab tushini ta'vil etdilar. Bog' islom dinidir. U ustun islom ustunidir. Yopishganing tutqich esa to o'lguningcha islomda qolishingga alomatdir deb müjde berdilar. Kechagi muhim qarorining ne kadar va to'g'ri o'rinli ekani ma'naviy olamda ham tasdiqlangan edi. Abdullohning ko'ngli huzur va sukunatga to'ldi. Ilmining foydasini Ibn Salom shunday ko'rgan edi. O'sha kunlari nozil bo'lgan bir oyatda kufr keltirganlar sen payg'ambar emassan deydilar. Aytingki, sizlar bilan mening o'rtamizdagi da'voni hal etishga Allohning shohidligi va kitob ilmidan xabardor kishi kifoyadir. Rad surasi 43-oyat deyildi. Bu oyatdagi kitob ilmidan xabardor kishi deganda Abdulloh ibn Salom va u kabilar nazarda tutilganiga shubha yo'q. Makka Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu shaharni tark etganlaridan beri u kishidan tuzukroq xabar ola olmagan ikki qizlari bir necha eshiklarning ohista sasla taqillayotganini eshitdilar. Shu qadar ohista eshik qoqayotgan odam go'yo qo'shnilar eshitmasin deyayotganday edi. Opa singil birdan hayajon qopladi. Tun yarmida kim ham kelishi mumkin? Bir-birlariga tikildilar va eshikka yaqinlashdilar. Kim u deya so'roqladilar. Men Zaydman, shivirlab aytilgan bu kalimalar opa singildagi qo'rquvni bir onda ketkazdi. Ko'ngillarini sevinch qopladi. Ovoz egasini darhol tanidilar. Eshikni ochdilar. Qalaysizlar Ummu Gulsum, Fatima? Yaxshimisiz ey Zayd? O'zing ham omonmisan? Otamdan nima xabar bor? Zayd janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning salomlarini yetkazdi. O'zlarini Madinaga olib ketmoq uchun kelganini tushuntirdi. Nihoyat yaxshi xabarlar keldi. Ko'ngillarga suv sepildi. Tayyorgarlik uzoq cho'zilmadi. Ummu Gulsum, Fatima, payg'ambarimizning xotinlari Savda, enaga Zaydning xotini Ummu Ayman, o'g'li Usomalar hozirlik ko'rib, tez orada yo'lga chiqildi. Boshqa tarafdan Abu Bakrning o'g'li Abdulloh, onasi va singlisi Oyshani olib, ular ham Madina sari yo'lga olishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinada yashay boshlaganlariga bir oy bo'lganida Qubo qishlog'idan eski tanishlari bir necha musulmonlar kirib keldi. Yuzlarini g'am bosgan, ko'zlarida mahzunlik, odatda do'st do'stni ko'rsa sevinadi, ammo do'sti g'am tashvishda bo'lsa qanday sevinadi odam? Salom bo'lsin sizga ey Allohning payg'ambari, sizlarga ham salom bo'lsin ey Qubolik mu'minlar. Achchiq xabar bilan keldik yo Nabiyulloh. Kulsum ibn Hidim vafot etdi. Haqiqatan ham achchiq xabar edi. Bu xabardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'amgin bo'ldilar. Quboda Kulsumning uyida mehmon bo'lgan edilar. Birodarlarini olib tezda yo'lga chiqdilar. Kulsum ko'p mushriklar qatori umrini butparastlikda o'tkazgan, sochlarini butga sajda qila-qila oqartirgan odamlardan edi. Ammo hayotining oxirgi yilida Makka taraflardan esgan shirin bir shamol unga yangi bir hayot va ruh hadya qildi. Bu shamol uning ko'zlarini ochdi. Kechgacha oldida bosh qo'yib ibodat qilgan butlari biror iloh bo'lolmasligini
Ular oddiy tosh yoki quruq yog'ochgina ekanini angladi. So'nggi yil pushaymonlik yili bo'ldi. O'tgan kunlarining zarar ila ziyon ila o'tganini faqat shahodat kalimasini aytgan onida Makka'dan esgan shirin shamolning hidini jigarlariga singdirganidan keyin angladi. Aqlini ishlata olgan insonlar kabi yashamaganini, o'zini yaratgan Robbini o'ylamasdan hayot kechirganini tan oldi. Shu kunga qadar iloh deb bilgan butlariga haqorat nazari ila qaramaguncha rohat qila olmasdi. Sindirib parchalamaguncha huzur topa olmasdi. O'lim kunining asta-sekin yaqinlashib qolganini o'ylashi uni ko'zlarda yosh ila Robbining ulug' dargohiga olib ketdi. Juda ko'p kishilar xurrak otib uxlayotgan soatlarda mag'firat tilab yolvorishlar ila ingrab turdi. Mehmonnavoz bir zot edi. Musofirlarga ikrom qilib xushlanadigan, yo'lovchilarga yordam berib huzur topadigan bir tabiat sohibi edi. Ammo bir kuni kelib odamlarning sultoni, payg'ambarlar imomi ham uning uyida mehmon bo'lishini hatto xayolidan o'tkazmagan edi. Lekin taqdir bu yo'lda ko'rindi. Dunyo va oxiratning tanho janobi uning eshigiga keldi. Qariyb 2 haftacha bu uy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning nafaslari ila muborak borliqdagi yangidan inshoo etildi. Koinotning qalbi bu uyda ura boshladi. Kulsum bir juma kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Madinaga kuzatarkan hayotining oxirgi oyini yashayotganini bilmagan edi. Albatta, bir oy burun Kulsum olamlarning sultonini salomat yurti bo'lmish Madinaga kuzatgan bo'lsa, mana endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni yana bir salomat yurtiga, abadiy huzur va sukunat olamiga malaklarining sherikligi va yo'ldoshligida kuzatib qo'ydilar. Kulsum Allohning rasulini imkoniyati boricha izzatladi, hurmat qildi. Ulug' Alloh ham rasuliga ikromda bo'lganini shaniga loyiq bir shaklda ikrom ila hurmat etajak. Kutganidan ziyoda e'tibor qilajak. Ulug' Alloh rasuli eng muhtoj bo'lgan onida uni mehmon qilgan, ikrom ko'rsatgan insonni unutib mukofotsiz qoldirarmidi? Bunday bo'lishini hatto faraz ham qilib bo'lmaydi. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Kulsumni xos bir omonating o'laroq oxirat olamiga yo'lchi qilgin deya Robbilariga murojaat qilar. Rohating ila, mag'firating ila, lutfing ila va karaming ila muomalada bo'lgin deb yolvorar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir oy oldin o'z qo'llari bilan qurgan va Qubo qishlog'ining aziz ahliga hadya etgan masjidda Robbilarining huzurida turib ashoblariga imom bo'lib namoz qildilar. Top-toza qo'llar, top-toza ko'ngillar tashigan edi bu masjidning toshlarini. Bu masjidning poydevorida faqat Allohga qullik tuyg'usi yotadi. Erishilmas darajada bir hurmat va sevgi bu muborak binoning poydevorlariga joylashgan edi. Kulsumning ko'rinishida qora tuproqqa, ammo haqiqatda jannat bog'laridan bir bog'chasiga o'z qo'llari bilan ko'mgan Rasuli Kibriyo mahzun bir ko'ngil ila Quboni tark etdilar. Qisqa bir vaqt tanish bo'lishdi, ammo abadiyatga qadar unutilmaydigan bir xotira qoldi Kulsumdan. Kulsum jazo va hisob kunida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida
Qubodagi uy sohibi o'laroq munosib joy oladi inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qizlari ila ko'rishishlari juda hayajonli bir sahna edi. Otalariga o'lim hukmini o'qigan Makka shahridan bunday oppa oson chiqib Madinadek bir iymon yurtiga qazosiz, balosiz yetishish hazilakam gap emasdi. Ummu Gulsum va Fatima bir necha kun davom etgan charchoqla va hayajonli yo'lchilik endi ortda qolganidan va sevikli otalarining bag'riga olinganlaridan sevinch ko'zyoshlarini uzoq vaqt to'xtata olmadilar. Ruqiya sal oldinroq eri Usmon ibn Affon bilan birga hijrat qilib kelgan edi. U ham hamshiralarini bir-bir bag'riga bosdi. Yaqin bir yildan beri ko'rmagan opasining to'ya-to'ya hidlari to'ya-to'ya yig'ladi. Endi Makkada opalari Zaynab qoldi. U xolavachchasi Abul Osga turmushga chiqqan edi. Undan Madinaga faqat salom keldi. O'zi qachon keladi, qachon otasini ko'radi, noma'lum edi. Qo'yilgan g'ishlar qurib, masjid qurilishi boshlandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi toshni o'z qo'llari bilan qo'ydilar. Undan keyin payg'ambarimizning amrlari ila Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali roziyallohu anhular galma-gal bittadan tosh qo'ydilar. So'ngra har kim keltirgan toshini qo'yishga izin berildi. Poydevor ma'lum bir balandlikka yetgach, g'isht tera boshlashdi. G'ishtlar hiylagina katta bir donasini bir kishi bazo'r ko'taradigan darajada og'ir edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'ishtni ham, tuproqni ham o'zlari tushirdilar. Yillarcha bu xotirani rivoyat qilgan shohidlar u zotning changi tuproqqa belangan muborak vujudlarini doim ko'rib turgandek gapirishar edi. Zilzambir g'ishlarni yelkaga qo'yib, yo qo'ltiqlab inshoot sari sabr ila borarkanlar, Sarvari olam sallallohu alayhi vasallam, Allohim bu tashiyotgan yukim Haybarning xurmosi yo boshqa hosili bo'la to'la yuk emas. Qasam ichaman Robbimga, bu yanada toza, yanada xayrli bir yukdir. Ma'nosiga yaqin bir baytni aytardilar. Mu'minlar ham u zot bilan birga ayni shu baytni sevinch bilan takrorlashardi. Vujudlar masjidga tuproq va g'isht tashiydi. Ko'ngillar bu masjidda sajda qilinadigan Robbil olaminga yo'nalgan sevinchla takrorlanayotgan bu baytlar ko'ngillarning eng teran go'shalarida jo bo'lgan tuyg'ularni, tushunchalarni ifodalamoqda edi. Ha, bu zamon, bu tuproqlar yanada xayrli, yanada pokizadir. Haybar yahudiylari olamni fasodga to'ldirishga bir sarmoya o'laroq to'plagan yuk bilan bu tuproqlarni tenglashtirib bo'larmidi? Haybarning xurmolari Allohning bir ne'matidir. Insonlarning qornini to'yg'izadi. Xolos, ammo bu tuproq va bu g'ishtlar bilan insho etiladigan masjid qiyomatgacha mu'minlarning sevikli ibodatxonasiga, ziyoratgohiga aylanacak va payg'ambar masjidi unvoniga ega bo'lajak. Bu masjidda o'qilgan bir namoz boshqa masjidlarda o'qilgan ming namozdan afzal bo'lajak. Yillab gunohlarga botib ketgan qalblar bu yerga kelib hurmat yuzasidan sajdaga bosh qo'yajak va onasidan tug'ilgandek pokiza holga kelajak edi. Bunday bir masjidning toshi tuprog'i Haybarning yomonlik va fasod uchun yig'ilgan tuprog'idan albatta xayrliroq bo'ladi.
Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam ba'zan Allohim, hayot faqat oxirat hayotidir. Ansorni ham, muhojirni ham yorlaqashingni tilayman ma'nosida bayt o'qir edilar. Ba'zan bu baytda so'zlar o'zgarar. Allohim, mukofot oxiratda o'zing beradigan mukofotdir. Ansorga ham, muhojirga ham saxiylik qilishingni, ikrom ehson etishingni tilayman der edilar. Va quchoqlaridagi g'ishtga muborak peshona terlari to'kilsa-da yuzlarida tabassum ila ishlar edilar. U zotning bu holatlari hech bir manfaat ko'zlamasdan xolis Alloh rizosi yo'lida ter to'kayotgan pok qalbni insonlarga g'ayrat berib oxiratda erishiladigan qiymatli mukofotni ko'z oldilariga keltirib qo'yardi. Ish qizig'in davom etarkan mu'minlardan biri payg'ambar ishlayapti, bizlar o'tiramizmi? Bu holimiz ojizlarga yarashadigan hol bo'ladi-ku ma'nosida bayt o'qidi. Atrofdagilarga yoqib tushdi bu bayt. Ish orasi endi hamma la'in qo'atna va nabiyu yamal baytini takrorlay boshladilar. Bu baytni kim biladi, necha marta takrorladi. Ammor g'ishtga borayotganida ham, g'isht ko'tarib qaytayotganida ham og'zidan shu bayt tushmadi. Madinalik bir ishchi bu baytni ilk bor Ammordan eshitib, go'yo o'ziga kinoya qilinayotgandek tuyuldi. Takrorlangan sari uning jig'iga tega boshladi. Menga qara, Sumayyaning o'g'li dedi. Ertalabdan beri nima deb shivirlayotganingni bilib yuribman. Bas qil, yetar endi, yo'qsa shu tayoq bilan burningni o'lchab qo'yaman. Ammor unga ma'sum nazar bilan boqdi. Aqliga, hatto xayoliga ham kelmaydigan tarzda baholangan edi uning so'zlari. Holbuki bu so'zlarni so'zlagan sari Rasuli Kibriyoga yana bir odam yaqinlashayotgandek his qilar. U zotning borliqlarini tashqarida emas, qalbining teranliklarida tasavvur etayotgan edi. Biroq boyagi odamning gapini Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam ham eshitdilar. Shu sababli Ammorning "Men bu baytda seni nazarda tutmaganman" deyishiga hojat qolmadi. Bu odamlar Ammor bilan nimani tortishadilar? Ammor menga ko'z qarog'im kabi yaqindir dedilar. Ehtimol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ammorni ko'zimning qorachig'ini asragandek asrayman. Unga urilgan tayoq menga urilgandekdir demoqchi bo'lgandirlar. Payg'ambarlar imomi Saidimizning bu iltifotlari uchun Ammor hatto burniga tayoq tushishiga ham sevinchla rozi bo'lardi. Iymoni mustahkam ekani xossatan Qur'on oyatlarida bayon qilingan Ammor haqida nabiylar sarvari yana Ammor boshidan tirnog'igacha iymon bilan to'ladir, iymon uning iliklarigacha kirgandir deya marhamat qilganlar. Saidimizning bu kungi iltifotlarini eshitgan Ammorga endi qo'rquv va tashvish hech narsa bo'lmay qoldi. Ammor boy emasdi. Allohning va Rasulining rizoliklariga erishish yo'lida biron sarf xarajat ehson qila olmagan, ammo imkoni bo'lganida ko'p narsasini emas, hamma narsasini hech o'ylamasdan beradigan darajada bir sevgi bilan payg'ambarimizga bog'langan edi. Abadiy saodatga u zotning irshodi ila erishgan axir. U zot o'l degan joyda o'lish u uchun bir sharaf va obro' masalasi edi. Ammo bu iltifotdan Ammorning boshi g'urur ila ko'tarilmadi. Shukr tuyg'usi bilan minnat hissi bilan egildi.
ko'ngilning eng teranliklaridan kelgan hech qanday yomon his kirlatmagan sof va tiniq so'zlar malakut olamiga yuksaldi. Allohim, senga hamd aytaman va shukr qilaman. Shivirlab aytilgan bu birgina jumlaga ayni taniqlikda bo'lgan bir necha tomchi ko'z yoshni hamroh bo'ldi. Lekin buni biron kishi sezmadi, chunki bu issiqda og'ir-og'ir toshlarni tashirgan shundoq ham peshonalaridan riza ter to'kilayotgan edi. Bu terlar ham, bu ko'z yoshlar ham ertaga ayrı-ayrı shu bilan birga o'zaro musobaqalashayotgandek qiymat qozonib, Nabiy Akmal hazratlarining kim Alloh rizosi uchun bir masjid qursa, Alloh uning uchun jannatda bir ko'shk quradi degan mujdalari ro'yobga chiqalajak. Xullas, masjid qurilishi Allohning rizosi uchun olingan nafaslar, Allohning rizosi uchun tashlangan qadam. Buni qarang, yo Rasululloh, meni o'ldiradi bular. O'zlari ko'tara olmaydigan yuklarni menga yuklashyapti deb qoldi Ammor. Dar haqiqat, hamma bittadan g'ish tashisa, uning orqasiga ikkita yuklashibdi. Terlab pishib ketgan chang va tuproq ter bilan qorishib, ajib bir tusga kirgan bu tus yuk ostida xorigan vujudga ayrı bir rang qo'shar edi. Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kulimsiradilar. Bu holatni ko'rgan va kelajakda mu'minlarning onasi unvonini oladigan Ummu Salama radhiyallohu anhu aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Saidimizning uning sochlariga qo'ngan chang tuproqni qoqayotgan holatda ko'rdim derdilarki, "Sho'ring qursin ey Sumayyaning o'g'li, seni o'ldiradiganlar bular emas. Seni o'ldiradiganlar yo'ldan ozgan bir jamoatdir." Ancha keyin hidoyat imomi bo'lmiş janobimiz sallallohu alayhi vasallam atrofdagilarga qarab, "Ammorni osiy bir jamoat o'ldiradi" dedilar. Ammorning ichidan bir uchqun jizillagandek bo'ldi. Nimaligini noma'lum, qisqa bir muddat ichida kelib ketadigan bir uchqun. Keyin men ham insonman. Har haq uzra bo'lay, haq yo'lda o'lay, qanday o'lsam ham degan xayoldan lablarida bir kulimsirash sezildi. Zotan dunyoning oxiri ham o'lim bilan bitmaydimi axir? Bu o'y fikrlar Ammorning zehnini mashg'ul qilar ekan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qo'llari uning yelkasini silar edi. "Ey Sumayyaning o'g'li, hammaga bittadan mukofot bo'lsa, sening mukofoting ikki barobar beriladi. Dunyodan eng so'nggi nasibang esa bir ichishlik suvli sut bo'ladi. Seni yo'ldan ozgan jamoat o'ldiradi" dedilar yana. Bu so'zlar masjidda ishlayotgan ishchilar orasida yoyildi. Nigohlar Ammorga ayricha bir ma'no ila boqa boshladi. Qachon sodir bo'lishini yolg'iz Alloh biladigan xosiyatsiz bir mujodala va mujodala. Bu mujodalaning Ammorning joniga qasd qilajak osiy bir jamoatning xayoli keldi ko'ngillarga. Demak, Ammor tabiiy bir o'lim bilan o'lmayajak. Dunyodan oxiratga shahidlik unvonini ham olib, oddiy inson yetishishi mumkin bo'lgan eng ustun martabani qozonib ketajak. Qanday ajib qismat. Demak, bu oilaning har bir a'zosi shahid bo'lajak. Oliy devonning jazo va hisob kitobi uchun qurilgan kunda shahidlar oilasi sifatida borajaklar huzuri Mavloga.
Yillarcha avval dastlab onasi Sumayya, keyin otasi Yosir mushriklarning qo'lida ingrab-ingrab jon bergan edilar. Islom bayrog'i ko'tarila boshlagan yillarning ilk ikki shahidi bo'lishdek barhayot bir nom qozongan edilar. Yolg'iz qolgan Ammorning iymoniga Alloh va Rasuli birgalikda guvohlik bergan. Koinot chegarasida bundan ham ortiq guvohlik topib bo'ladimi? Ammorning o'zi ham bir paytlar kufr yo'liga qaytmagani uchun iskanjaga tobe tutilgan, hayotining oxirgi damlarida esa haqning va adolatning tarafini tutgani uchun joniga qasd qilinajak. Dunyoning hech narsasiga sohib bo'lmagan, biroq dunyo evaziga ham topib bo'lmaydigan bir sharafni kichik qalbidagi iymon bilan, hurmat bilan, muhabbat bilan topgan Ammor. Asrlar berisidan sizga sevgilarimiz, hurmatlarimiz va salomlarimiz. Madinada Qur'ondan ilk nozil bo'lgan sura Baqara surasi bo'ldi. Vaqti vaqti bilan turli hodisalarga aloqador o'laroq oyatlar tushar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkada bo'lganidek bu oyatlarni qaysi suraga va qaysi oyatdan oldin va keyin yozishlarini ashoblariga bildirar edilar. Bu ham payg'ambarimizning qalblariga kelgan ilhom natijasida bo'layotgani shubhasiz bir haqiqat edi. Madinadagi yahudiylarga ajdodlariga berilgan ne'matlarni eslatib kelgan oyatlar Baqara surasidan joy oldi. Ey Bani Isroil, sizlarga in'om qilingan ne'matimni eslanglar va menga bergan va'da ahdga vafo qilinglar. Shunda men ham ahdga vafo qilaman va mendangina qo'rqinglar. Sizlardagi narsani Tavrotni tasdiq etgan holda nozil qilgan narsamga, Qur'onga iymon keltiringlar. Uni birinchi inkor qiluvchilardan bo'lmanglar va oyatlarimni qiymati oz narsalarga almashtirmanglar va mendangina ehtiyot bo'linglar. Haqni botilga aralashtirmanglar va bilgan holingizda haqni berkitmanglar. Namozni to'kis ado qiling, zakotni bering va ruku qiluvchilar bilan birga ruku qiling. Odamlarni yaxshilikka chorlab, o'zlaringizni unutasizlarmi? Holbuki, o'zlaringiz kitob Tavrot tilovat qilasizlar. Aqllaringizni yurgazmaysizlarmi? Sabr va salot namoz o'qish bilan madad so'ranglar. Albatta, u namoz o'qish og'ir ishdir. Magar o'zlarining parvardigorlariga ro'baro bo'lishlarini va shubhasiz unga qaytajaklarini biladigan shikast nafs zotlarga og'ir emasdir. Ey Bani Isroil, sizlarga in'om qilingan ne'matimni va sizlarni butun olamdan afzal qilgan paytimni eslanglar. Birov tomonidan hech narsa o'tay olmaydigan, hech kimdan oqlov qabul qilinmaydigan va gunohlari uchun evaz ham olinmaydigan, yordam berilmaydigan kundan qo'rqinglar. Baqara surasi 48-oyatlar. Yahudiylarga Baqara surasida ilk xitob ana shunday boshlandi. Odob hududidan tajovuz etmasliklari ana shunday tavsiya etildi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tanishlari va iymon keltirishlarining o'zgacha bir qiymati bor edi. Chunki kelishi kutilayotgan payg'ambarni butun vasflari bilan tanishlarini va darhol unga iymon keltirajaklarini ilgariroq ko'p marta takrorlab yurardilar. Boz ustiga ularning bu oxirgi payg'ambarga iymon keltirishlari haqida to Hazrati Musa alayhissalom zamonlarida bobolaridan olingan bir ahd bor edi. Bu ahdga vafo qilsalar, ikki misl ajr va mukofotni
berishi xususida Allohning va'dasi bor edi. Chunki ular avvalo Hazrati Musoga ishongan va Alloh yuborgan ahkom bilan amal etgan bo'lsalar, keyinchalik Hazrati Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ishonib tabliğ etayotganlari dinni qabul qilgan bo'lardilar. Har ikkala payg'ambarni yuborgan ham Alloh taolo ekani va har ikki payg'ambar ham bir Allohga ibodat qilishga chaqirgani uchun agar ergashgan taqdirlarida mukofotni ikki hissa olishlari tabiiy edi. Bordi-yu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni birinchi bo'lib ular inkor etsalar unda juda yomon bo'ladi. Chunki ba'zan insonlar kutilayotgan payg'ambarni yahudiylar bilardilar. Bu kelgan o'sha payg'ambar bo'lsa, yahudiylar undan chekinisharmidi tarzida o'ylashi mumkin edi. Hayhot, yahudiylardan faqat Abdulloh ibn Salom va uning oila a'zolarigina iymon keltirdi. Boshqalari hech jur'at qila olmadi. Boz ustiga hozirdanoq fitna fasodni boshlab sizlarni zo'r bir sehr qildik. Hech o'g'il ko'rmaysizlar endi. Va shu tariqa qisqa vaqt ichida naslingiz yer yuzidan yo'qolib ketadi deb mu'minlarga ruhiy ta'sir etishga urina boshlashdi. Chindan ham orsiz fitna va fasod ahli bo'lmiş yahudiylarning qo'lidan bunday bir ish kelmasligi aniq. Ammo kuchlari yetganida bunday pastkashlikka ham hech taraddud etmasdan borgan bo'lardilar. Bu tashviqot mu'minlardan bir qismining ko'ngliga ta'sir o'tkazgandek ham bo'ldi. Ular shunday hol bo'lishi mumkinligiga to'la ishonmasalar ham, ayni choqda qat'iy shaklda rad ham qilmayotgan edilar. Lekin Hazrati Abu Bakr va Umar roziyallohu anhu kabilar bunday tashviqotlarga aslo parvo qilmaganlari shubhasizdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini ko'rish uchun kelgan Ummu Sulaymga izin berdilar. Butun sarmoyasi samimiyat bo'lgan bu ayol ichkariga kirdi. Bir bolaning qo'lidan tutib olgan, bolaning ko'zlarida zukkolik balqib turardi. "Marhamat, ey Ummu Sulaym, xush kelding," deya qarshiladilar sarvari olam. "Xushvaqt bo'ling, ey Allohning rasuli," dedi. So'ngra so'zini shunday davom ettirdi. "Yo Nabiyalloh, madinaliklar sizga hadiyalar berdilar, bir narsalar ikrom ettilar. Mening esa beradigan hadiyam ikrom qilishga arzigulik biron narsam yo'q. Shu kichik Anas mening o'g'limdir, zukko bir bola. Buni bir hadiya o'laroq qabul eting, sizga xizmat qilsin." Bu samimiy ifodalar payg'ambarimizni to'lqinlantirib yubordi. Mamnuniyat ila qabul ettilar. 10 yoshlardagi Anas bundan buyon Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xizmatlarida, o'z zot sharifning tarbiyalarida yetishadigan bo'ldi. Ummu Sulaym u yerdan Nabiy Akmal sallallohu alayhi vasallamning duolarini olib ayrildi. Aslida berilgan hadiyalar navbatga qo'yilsa, Ummu Sulaymning hadiyasi hech qachon ikkinchi o'ringa tushmagan bo'lar edi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalari bilan suhbat qurib o'tirgan edilar. Kuchli, zabardast "Sizni pok inson deb eshitdim. Yaxshi insonga shu xurmolarni hadya etgim keldi. Qabul qilasizmi?" dedi. Payg'ambarimiz unga "Hadiyani qabul etamiz," deya javob berdilar. Sahobalariga tutib, so'ngra o'zlari ham yeya boshladilar. Payg'ambarimiz bu odamni ilgari bir marta Qubo qishlog'ida ko'rgan edilar. O'shanda u sadaqa deya bir miqdor xurmo keltirgan edi. Bir oz suhbatlashib o'tirdi-da, ketarkan negadir "Bunisi ikkinchisi" deb qo'ydi. Bu odam necha yillardan beri oxirgi payg'ambarni kutayotgan Salmon edi. Abu Zar islom dinini qabul etgani
Makka'da ilk bor ochiqchasiga ifoda etgach, ustma-ust 2 kun badanlari ko'karib, qavarib ketgunicha kaltaklangan. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalari bilan G'afor qabilasiga qaytib, Makka'ga boshqa kelmagan edi. Sultoni Anbiyo hazratlarining sallallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilganlarini eshitib, endi o'zining ham yo'lida biron to'siq qolmaganini his etdi va tayyorgarligini ko'rib yo'lga chiqdi. Payg'ambarimizning huzurlariga keldi. Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amrlari ostida harakat qilishdan boshqa o'y fikri yo'q edi. Dunyodan matlabi yolg'iz shu bo'lib qoldi. Eski nomi Yasrib bo'lgan Madina shahrining ob-havosi makkalik muhojirlar uchun noqulay edi. Aslida Madinaning mahalliy aholisi ham shaharlarining ob-havosidan mamnun emas edilar. Muhojir mu'minlar garchi makkaliklarning zulmidan xalos bo'lgan bo'lsalar da, yuraklari hali ham Makka sevgisi ila to'la edi. Tug'ilib o'sgan sevinchi qayg'uli ko'pgina xotiralariga guvoh yurtni unutish osonmi axir? Shu sababli Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ora-chira qo'llarini ko'tarib, Allohim, sen bizga Makkani sevdirganingdek, hatto undan ham kattaroq sevgi bilan Madinada sevdir. Allohim, o'lchovlarimizga, tarozilarimizga baraka ber. Madinani bizning sihatimizga muvofiq holga keltir. Bezgakni Juhfa darasiga ko'chir deya yolvorar edi. Masjid qurilishi asnosida unga devor darmiyon qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga uy ham qurilayotgan edi. Bu hovli qizlari va zavjalariga mo'ljallandi. Bu orada Asad ibn Zurora betob bo'lib qoldi. Yo'tal tutar, zo'rg'a nafas olar edi. Payg'ambarimiz ora-chira bu vafoli do'stni ziyorat ettilar va shifolar tiladilar. Bir kuni qayg'uli xabar keldi. Asad vafot etibdi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam ko'p mahzun bo'ldilar. Asad Makkada payg'ambarimiz bilan ko'rishgan va Islom dinini qabul etgan ilk 6 madinalikdan biri edi. Madinada ilk bor kichik bir masjid inshoo etgan va bir rivoyatga ko'ra payg'ambarimizning hijratlaridan avval madinalik mu'minlarni to'plab juma namozlarini u qildirgan. Madinaliklarning payg'ambarimiz bilan har galgi uchrashuvlarida u ishtirok etgan. Saylangan 12 vakildan biri edi. Mus'ab ibn Umayr Madinaga Qur'on va din muallimi o'laroq kelganida uni Allohning va Rasulining aziz bir omonati sifatida qabul qilgan, uyidan joy bergan. Kecha kunduz u bilan birga harakat etib, hijrat boshlanishidan oldinroq Yasrib shahrini mu'minlar uchun iymon va islom yurti holiga keltirgan edi. Aqobada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan qilingan ahdlashuvlarning eng ko'zga ko'ringan qiymatli shaxsiyati Asad edi. Ismi kabi o'zi ham eng baxtiyor, eng saodatli inson bo'lish sharafiga haqiqatan loyiq bir zot edi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga va u kishining sevgilariga to'ymasdan, xizmatidan ko'ngli to'lmasdan dunyodan ayrilgani bir haqiqat edi. O'lim to'shagida ichini to'ldirgan narsa dunyodan ayriliq istirobi emas, ammo hidoyat imomidan sallallohu alayhi vasallam ayrilishning otashi qalbini yoqdi. Uzoq yillar but oldida egilaverib bukilgan bellarini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yordamlarida to'g'rilab, hayotining keyingi davrini keragiday foydali o'tkazgan, orqasidan Rasululloh alayhissalomning ko'zlarini yoshlantiradigan darajada aziz bir xotira qoldirgan.
Asırlar keyin keladigan mu'minlar havas qilib hurmat va ko'zyoshlari ila qutlayajaklari bir sharaf va saodatning sohibi o'laroq o'tgan edi dunyodan. Nabi Akmal hazratlarining ko'zlarining nuri Ruqayya ham Mus'abdan keyin uning uyini sharaflantirgan haftalar, oylar davomida Asadning uyi bir xonai saodat bo'lgan va bu uyning devorlari Ruqayyaning xushbo'y hidli nafaslari bilan Habibi Xudo haqida qilingan suhbatlarining nuri bilan bezangan edi. Ajal o'qi otilmagan taqdir va tayin etilgan hayot muddati tugamagan bo'lganida edi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga to'yib to'yib xizmat etib qolish uchun kim biladi yana nimalar qilgan bo'lar edi. Masjidi Nabaviyning yoniga qurilayotgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mo'ljallangan xonalarning tezroq bitishini jon dilidan istardi. Bu orzuyi ro'yobga chiqmasdan dunyodan ayrilayotganini anglagach, o'zidan keyin qolayotgan 3 qizini zavjalariga oid xonalarda parvarishlashni payg'ambarimizga vasiyat etdi. Xonalar bitgan bo'lganida ehtimol bir xonasida loaqal bir kecha qolishni u zotdan iltimos qilgan bo'lar edi. Yuragining oxirgi urushida tilidan Muhammad Allohning rasulidir so'z chiqdi. Zotan musulmon bo'lganidan beri oxirgi so'zining mutlaqo shu muborak kalima bo'lishini tilar edi. Oradan 10 yil o'tib ham olamlarning va xususan o'zining sayyidi bo'lmiş Rasul Akram sallallohu alayhi vasallamga 10 yil so'ngra qovushish uchun oxirgi nafasini berdi. Dunyo hayotida Allohning rasuliga Madinani bir iymon va tinchlik yurti o'laroq hozirlagan edi. Ulug' Mavloning ham unga oxiratni bir huzur va ikrom yurti o'laroq hozirlashi va payg'ambariga qilingan bu qiymatli xizmatni o'z sha'niga loyiq tarzda mukofotlashi aniq. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam uni o'z qo'llari bilan yuvdilar va kafanladilar. Baqi qabristoniga omonat qo'yish uchun yo'lga chiqildi. Janozani payg'ambarlar imomi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olib borardilar. Go'yo u borayotgan olamda unga eng mustasno maqomni shaxsan o'zlari tanlamoqchi bo'lgandek, kutib olishga kelgan malaklarga va butun malakut olamiga uni tanitmoq Asad sizga Allohning rasuli tarafidan topshirilayotgan eng aziz omonatlardan biridir deydigandek bir holatda edilar. Asadni qabrga Alloh yaratgan eng muborak qo'llar qo'ydi. Rahmat malaklari uni haqiqiy bir omonat o'laroq loyiq bo'lgan izzat va ikrom bilan qarshi oldilar. Baqi qabristoniga dafn qilingan ilk musulmon Asad ibn Zurora bo'ldi. Asad bu joyning ilk va aziz mehmoni bo'lajak va keyinchalik ajali yetgan qardoshlarini malaklar ila birgalikda kutib olajak edi. Ashobi kirom Asadning qabriga tuproq tashlash bilan mashg'ul bir paytda sal chetroqda o'tirgan Rasululloh yelkalarini ochdilar. Orqalaridagi odamga kel ko'r degandek qaradilar. Bir necha odam orqada turgan odam go'yo bu taklifni kutib yurgandek shosha-pisha yaqinlashib egildi va ikki kuraklari orasida xol va tuk qorishig'idek ko'ringan mayin qizg'ish parchaga diqqat bilan boqdi. Keyin esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga o'tib qo'llaridan tutdi-da, "Men shahodat beraman, siz Allohning oxirgi payg'ambarisiz. Siz keltirgan hamma narsa rost va haqdir," dedi.
Bu odam eronlik Salmon edi. Otashparastlikdan qutulish va Alloh rozi bo'lgan dinni topish uchun yillarcha avval ota uyini tark etgan va bu yo'lda uzoq vaqt papazlarga va uskuflarga xizmat qilgandan keyinchalik sarson sargardon bo'lib oxiri Yasribga keltirilib bir Yahudiyga qul sifatida sotilgan Salmon. Ko'p yillar oldin xizmatida bo'lgani bir papas pop unga endi seni dunyoda omonat qilib topshiradigan biron kimsa yo'q. Ammo kelishi juda yaqin bo'lgan bir payg'ambar borki, soyasi boshing ustida desam ham bo'ladi deya oxirgi payg'ambar haqida ba'zi ma'lumotlarni bergan va ayniqsa sadaqa olmasligini, hadiyani qabul etishini va ikki kuragi orasida nubuvvat muhri borligini aytgan edi. Salmon Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Quboda sadaqa deya xurmo bergan, payg'ambarimiz qabul etmagan edilar. Keyinroq Madinada hadya etgan taqdim etganini olib yegan edilar. Endi nubuvvat muhrini ham ko'rsa, payg'ambarimizning bir do'stlari vafot etganini eshitgach, shoyat shu bahonada kuraklari orasini ko'rib qolsam deya qabristonga keldi. Fahri olam sallallohu alayhi vasallam Saidimizning orqalariga turib oldi. Ayni o'sha damda payg'ambarimiz orqalarini ochib kel ko'r deb ishora qildilar. Endi Salmonning hech shubhasi qolmadi. Izlaganini topgan, uzoq yillar yelkasida ko'tarib yurgan og'ir yukdan bir zumda qutulgandek bo'lgan edi. Chuqur bir nafas oldi. Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallamning ko'zlariga tabassum bilan boqdi. Bu nigoh bilan umri bo'yi chekkan butun iztiroblari, butun jafolari ichida sizib chiqib ketayotganini his qildi. Go'yoki kuchli esgan bir shamol ruhining teranliklarigacha kirib va jismini ezar holatdagi iztiroblarini uchirib olib ketgandek bo'ldi. Bu nigohla jannat bog'larida sayr qilib yurgandek tuyg'ular bilan to'lgan edi ichi. Usti yopilayotgan qabrga taraddudsiz kira olardi shu onda. Chunki izlaganini topgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga to'yib-to'yib xizmat qilishdan boshqa dunyoda hech bir orzuyi qolmadi. Bundan keyin yashayajagi 45 yil davomida bundan boshqa maqsadi bo'lmadi ham. Bani Najjor vakillari payg'ambarimizning huzurlariga kelib, "Yo Nabiyulloh, o'zingizga ma'lum Asad ibn Zurora bizning qabiladan edi. Endi uning o'rniga bir vakil tayinlang" deyishdi. "Sizlar mening tog'alarimsiz. Uning o'rniga sizlarning vakilingiz menman" deya javob berdilar. Habibi Mavlo Sayyidimiz bu muomala bilan ham Bani Najjorni sevishlarini ham Asadning do'stligiga ko'ngillarida mustasno bir o'rin berganlarini ko'rsatgan bo'ldilar. Asad ibn Zuroraning vafoti yahudiylarning yangi bir fitna bilan o'rtaga otilishlariga sabab bo'ldi. Darhol og'izlari ochildi. Haqiqatan ham payg'ambar bo'lsa edi, shunday yaqin birodari darrov o'lib qolarmidi deya boshladilar. Qanday ma'nosiz, g'alati bu bir so'z edi bu. Holbuki shu yahudiylar Muso va Xorun alayhissalomning vafotlarini qabul qiladilar. Ularning payg'ambarliklariga ham ishonadilar. Ularning o'limlari payg'ambarliklarini inkor etmaydi-yu, Rasulullohning birodarlarining o'lishi qanday qilib u zotning payg'ambarliklariga soya tashlaydi? Bunday betayin so'zlar og'izlaridan og'izga o'tib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning quloqlariga ham yetib keldi.
payg'ambarimiz achinib ketdilar. Iymon keltirmaslik uchun shu qadar kulgili holatlarga tushadigan qaysarlarning bu harakatlari Abu Umomaning, ya'ni Asadning vafoti juda yomon talqin qilindi. Payg'ambar bo'lganida do'sti o'lmas edi, deya yotgan emishlar. Holbuki men o'zimga ham bir do'stimga ham kelgan o'lim farmonini orqaga sura olmayman, deya marhamat qildilar. Masjid inshosi nihoyasiga yetdi. Uchta eshik qo'yildi. Eshiklarning chekkalari tosh bilan o'raldi. Eshiklardan biri bugungi qibla devoriga to'g'ri keladi. Bir eshik bobi rahmat, boshqasi bobi Jibril deb nomlandi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xonalariga ochiladigan eshik bobi Jibril edi. Masjidning usti xurmo shoxlari va po'stloqlari bilan yopildi. Yerga shag'al toshlar to'shaldi. Bezak o'laroq hech narsa qilinmadi. Eni taqriban 45, bo'yi 40 metr edi. Mehrob Quddus tomonga Baytul Maqdisga qaratildi. Ammo payg'ambarimizning ko'ngillari namozda Ka'bani qibla qilish orzusi bilan to'la edi. Ora-chira ko'zlarini samoga tikib, "Allohim, qalbimdagini o'zing bilasan" degandek Masjid al-Haramga yo'nalish amrini kutayotganlarini arz etardilar. Madinaga kelganlariga 7 oy bo'lganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uy sohibi Abu Ayyub al-Ansoriyga tashakkur bildirib o'z xonalariga ko'chib o'tdilar. Bir kuni Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu Rasul akramni ziyorat etdi. "Yo Rasululloh, qizingiz Fatimani o'zimga so'rab keldim" dedi. Hazrati Fatima roziyallohu anhu u kunlarda 18 yoshda edilar. Hazrati Abu Bakr esa 51-52 yoshda. Bu turmushni orzu etishni Sultoni Anbiyoga sallallohu alayhi vasallam yana ham yaqin qarindoshlik aloqasini o'rnatish istagidan edi. Ilgariroq qizi Oyisha roziyallohu anhuni payg'ambarimizga unashtirgan, shu tariqa sarvari olamga ham kuyov ham qaynota bo'lish orzuida edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu taklifni qabul etmadilar. Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning o'zini juda sevishlarini bilardi. Rad javobini berganlaridan tushundiki, bunda mutlaqo bir hikmat bor. Bir necha kundan keyin ayni istak bilan Hazrati Umar roziyallohu anhu ham murojaat qildi va ayni rad javobini oldi va u ham bunda bir hikmat bo'lsa kerak degan tushuncha va ishonch bilan ayrildi. Do'stlaridan biri bunday taklifni Hazrati Aliga qildi. "Yo Ali, Hazrati Fatimaning qo'lini so'rasang bo'lmaydimi?" Hazrati Ali bu taklif egasiga ma'noli qarab, "Abu Bakr bilan Umarning rad etilganlaridan xabarim bor" dedi va qo'shimcha qildi. Holbuki har ikkalalari ham insonlar orasida payg'ambarimizga eng yaqindirlar. "Nima qipti? Sen Rasulullohning qarindoshlarisan. Uylanadigan yoshga allaqachon yetgansan. Sen ham bir marotaba so'rab ko'r. Rad javobini olsang, Abu Bakr va Umar nimani yo'qotgan bo'lsalar, sen ham o'shani yo'qotasan xolos." Bu so'zdan keyin Hazrati Ali turib Nabiylar sultoni sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga bordi. Biroq gapni nimadan boshlashni bilolmay, xiyol muddat jim o'tirdi. Uning mushkulini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari oson qilib. "Yo Ali, mendan Fatimani so'rab keldingmi?" dedilar. Maqsad hosil bo'lgan edi. Hazrati Ali roziyallohu anhuning ko'zlaridan "Mening ham aytmoqchi bo'lganim, ammo uyalganimdan gapira olmayotgan narsam shu edi" degan ma'noni uqsa bo'lardi.
minnatdor nigohla boqib, hayajon va mamnuniyat sezilib turgan va odob bilan bezalgan bir ifoda ila "Ha" dedi. Bundan keyin ichidagi bo'ronlarning yo'nalishi o'zgardi. Qanday javob olar ekan? Muborak lablardan chiqacak so'z to quloqlariga yetib kelguncha sabri yetarmikan? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuz ifodalarida rad javobidan asar yo'q edi. Mamnun emasliklarini ko'rsatuvchi biron alomat ham sezilmasdi. Sultoni Anbiyo o'rinlaridan turib ichkari kirdilar. Qizlari Fatimaga jiyanlari Ali uni so'rayotganini bildirdilar. Hazrati Fatimaning yuzi gul rangini oldi. Boshlarini egdilar, javob bermadilar. Bir muddat keyin Hazrati Ali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlaridan bunday ne'matni nasib etgani uchun Allohga hamd aytib chiqdi. To'y keyinroq qilinadigan bo'ldi. Sirma ibn Anas keksa bir odam edi. Ilgaridan o'zicha mustaqil bir hayot tarzini yashab kelar, bunday hayotni tanlashi Hazrati Ibrohim alayhissalomning dini bo'yicha yashash orzusidan edi. Uyining bir chekkasida ibodatgoh qilib, ayrilgan va junub yoki hayz holida bo'lganlarni u ibodatgohga yaqinlashtirmas edi. Butlarni tark etganini ko'rganlar uning ibodatxonasiga kelib, "Sen o'zingcha nima qildim deb o'ylayapsan, ey Abu Qays?" deb so'rasalar, "Sirma, xotirjam, Ibrohimning Robbiga ibodat qilyapman," deb javob qilardi. U rostgo'y bir odam edi. She'r aytish qobiliyati ham bor edi. Agar boshqalar ish boshiga kelsa, ularga hasad etmang, biroq siz amir bo'lsangiz, adolatli muomala qiling, deganini eshitganlar bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Madinaga kelganlarini eshitgan zahoti yo'q, qiziqib o'sha shaxsni borib ko'rishni Fahri olam Saidimizning yonlaridan chiqarkan qidirganini topgani va yangi bir hayotga qadam qo'yayotgan insonday mamnuniyat balqidi yuzlarida. Bu yangi dinning insonga faqat yaxshilik va saodat keltirishiga ishondi. Ko'pdan beri o'zi Ibrohimning dini deb yurgan, biroq aslini, asosini bilmagan haq dinni tanladi. Angladi, qolgan umrida endi musulmon o'laroq o'tkazacak edi. Ummu Sulaym aqlli va tadbirli ayol edi. Bir kuni Abu Talha uning eshigini taqillatib keldi. 3-4 kun avval uylanish taklifini qilgan, endi shuning javobini olgani kelgan edi. "Marhamat qiling, ey Abu Talha," deya qarshiladi Ummu Sulaym. "Senga uylanish taklifi qilgan edim, ey Ummu Sulaym. Xudo haqqi, ey Abu Talha, so'zni cho'zmoqchi emasman. Sizdek odam rad etilmas, biroq men musulmon bo'ldim. Siz bo'lsangiz musulmon emassiz, butga topinasiz. Shu sababli siz bilan turmush qura olmayman." "U bir ilohdir axir." "Yo'q, u iloh emas. Sizga foyda ham, zarar ham bera olmaydigan bir g'oladir. Siz topinayotgan o'sha butni falon duratkor yasadimi? O'tga tashlasangiz yonib ketishini bilmaysizmi?" Abu Talha bu tarzda qarshilanishini hech kutmagan edi. U yerda o'yga cho'mgan holda qaytdi. Ummu Sulaymning tik aytgan so'zlari qalbiga o'qdek qadaldi. "Ha, o'sha butni duradgor kesib randalab shakllantirganini inkor eta olmaydi. Yog'ochning bir g'olasi o'laroq keltirilgan, so'ngra kesib yo'nib oddiy bir but shakli berilgan. Ammo bu holga kelgach yog'ochlikdan chiqib ilohlik rioyasiga yuksalgan edi axir. Endi u g'ola emas, yog'ochga aloqasi yo'q ortiq." Bir necha kun shunday o'y xayollar bilan kezib, bir kuni yana Ummu Sulaymning eshigi yoniga kelib qoldi. Yana ayni taklifini qildi.
Javob yana o'shanday bo'ldi. Men musulmon bo'ldim, ey Abu Talha. Siz bilan turmush qurish menga halol emas. Agar musulmon bo'lsangiz, sizga boraman va mahr ham so'ramayman. Abu Talha o'ylab yurishga izin so'radi. O'ylab ko'rishga izin so'radi. Keyingi kelishida endi qat'iy qarorini bergan edi. Ummu Sulaymning oldida kalima-yu shahodatni aytdi. Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qligiga, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning quli va rasuli ekaniga ishondim va guvohlik beraman dedi. Shunday qilib, juda ham orzu etgani uylanishning to'sig'i o'rtadan ko'tarildi. Shuni ham ta'kidlash lozimki, Abu Talha uylanish uchungina musulmon bo'lgan emasdi. O'yladi, tekshirdi, butlarning haqiqatan ham bir tosh yog'och bo'lgani ekanini angladi va ularni birma-bir o'z qo'li bilan sindirib parchaladi. Bundan bu yog'iga umr bo'yi samimiy bir musulmon o'laroq qolib Hazrati Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam taqdirlaydigan va tabriklaydigan hayot tarzini yashab o'tajak edi. Ummu Sulaym ahdini unutmadi. "Tur ey Anas," dedi u o'g'liga. "Abu Talha bilan turmush qurishga qaror berganimni qarin. Mu'minlar endi nima qilib bo'lmasin, Madinada yashashni istashar, ammo Makka zodagonlari bunga yo'l qo'ymaslikka tirishishar edi. Ayniqsa Avs va Hazraj qabilasidan musulmon bo'lmagan ba'zi kishilar makkaliklarning do'q bo'psasi ostida qoldi. Oralariga qo'shilgan mu'minlarni Madinadan haydab chiqaringlar. Aks holda boshlaringa balo kelsa bizdan ko'rmanglar deb qo'rqita boshlashdi. Qo'shin to'plab Madinaga hujum qilamiz. Ana unda xolo quruq baravar yonadi deb xabarlar jo'natishar, tadbirli bo'lishga chaqirishar edi. Ammo endi kech edi, chunki bu yerda endi mu'minlarning so'zi kesardi. Natijada madinalik mushriklar ikki o't orasida qolishdi. O'rtalariga kelib joylashgan mu'minlarga ham "Jo'nanglar, borib otalaringning dalasini haydanglar. Bu yerda sizlarga nima bor?" deyishga qurbilari yetmasdi. Makkalik mushriklarga ham "Qani daf bo'linglar. Kim bo'libsizlarki bizga do'q urasizlar?" deya olmasdilar. Sarvari anbiyo hazratlari sollallohu alayhi va sallam necha yillardan beri iymon mash'alini so'ndirish uchun kurashayotganlarning jim turmasligini bilardilar. Bu orada Madinaga tahdid yog'dirilayotganining xabarini oldilar va shu zahoti mu'minlarni yana ham kuchli holga keltirish istagida oralarida xususiy ma'noda bir qardoshlik qurishga qaror berdilar. Arablar qarindoshlik bog'lariga qavmiyat tuyg'ulariga nihoyatda bog'liq bir millat edi. Keyinroq makkalik madinalik ayirmachiligi qo'zib musulmonlarning orasi buzilishi mumkin edi. Haqiqatan ham hozirgacha chiqqan janjallar aksariyat arzimas uchqunlardan olovlangan, haq yoki nohaqni ayirmasdan har kim aqrabosining va qavmining tarafini ola boshlar edi. Mu'minlar bir-biriga qardosh qilinsa, oqibati go'zal bo'lishi aniq edi. Shu sababli Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni Ummu Sulaymning uyida bir makkalik, bir madinalik qilib muhojir ansor qardoshligini ta'sis ettilar. Ummu Sulaym arab odatiga ko'ra o'rtaga ichida kofir bo'lgan bir tovoq olib keldi. Bir-biriga qardosh qilingan har ikki kishi qo'llarini bu tovoqqa botirib qardoshlik ahdini tuzdilar. Bu qardoshlikning natijasi o'laroq biri vafot etib qolsa, ikkinchisi unga merosxo'r bo'lishi kerak edi. Bir-birlariga har sohada yordamchi bo'lib, moddiy va ma'naviy dastak vazifasini ado etishlari lozim edi.
Bu qardoshlik tufayli makkaliklar anchagina g'ariblikdan qutuladigan bo'ldilar. Eng yaqin qarindoshdan ham yaqinroq bir qardoshga erishganini bilib ko'ngillari rohat topdi. Madinaliklar esa ularning yillar davomida olgan Qur'on ilmidan, din axloqidan foydalanadilar endi. Kel ey Abu Bakr, sen ham kel ey Xorija. İkisi ham keldi. Qo'llarini tovoqqa botirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga Alloh yo'lida qardosh bo'lganlarini ta'kidladilar. İki odam bo'lib kelgan Abu Bakr bilan Xorija endi bu yerdan qardosh bo'lib qo'lni qo'lga berib chiqishdi. Kel ey Xattob o'g'li Umar, kel ey Itbon ibn Molik, sen ham kel. Ular ham qardosh qilindi. Hammani ayrıca shirin bir hayajon qoplagan edi. Bir oz so'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam taraflaridan kim bilan qardosh qilinish hayajoni ana shunday davom etgan marosim nihoyasida Usmon ibn Affon, Avs ibn Sobit, Talha ibn Ubaydulloh, Kab ibn Molik, Mus'ab ibn Umayr, Abu Ayyub al-Ansori, Abdurrahmon ibn Af, Sa'd ibn Robiya, Abu Ubayda ibn Jarroh, Sa'd ibn Mos, Ammor ibn Yosir, Sobit ibn Qayslar qo'lni qo'lga berib ayrildilar. Har muzohirga bir ansor qardosh bo'lgan edi. Shu orada bir mahzun ovoz eshitildi. Yo Rasululloh, menga bir qardosh bermadingiz? Do'stlaridan barchasiga qo'lidan tutadigan bir qardosh berilgan edi. Nega unga berilmasin? Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz tabassum qilib unga o'z qo'llarini uzatdilar. Sening qardoshing bo'lay ey Ali dedilar. Eng oxiri qolganga eng buyuk qardosh nasib etgan sabr evaziga holva qozonga edi. Bunday qutlug' bir marosim uyida bo'lganidan ayniqsa Ummu Sulaym nihoyatda mamnun edi. Bu bir oddiy hodisa emas, axir bunday muhim bir ish uchun Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallam uning uyini tanlashlari Ummu Sulaym oilasiga hurmatlaridan va muhabbatlaridandir. Bu hodisa Alloh taoloning unga bir ikromi bo'ldi. Sa'd ibn Robiya yangi topgan qardoshi Abdurrahmon ibn Afni qo'lidan tutib uyiga boshlab keldi. Ey qardoshim, mana uyim. Darhol ikkiga bo'lamiz. Yarmi seniki bo'ladi. Ikki xotinim bor. Qaysinisini yoqtirsang, taloq qilaman, nikohingga olasan dedi Sa'd. Abdurrahmon tabassum bilan moling ham, oilang ham o'zingga muborak bo'lsin, birodarim. Sen menga bozorni ko'rsatib qo'ysang bo'ldi, dedi. Birgalikda Qaynoqo bozoriga bordilar. Abdurrahmon bir oz yurib, oldi-sotdi uchun olomon ichiga kirib ketdi. Oqshom mehmon bo'lib qoladigan uyiga o'sha kuni topgan foydasidan bir miqdor yog' va qatiq olib qaytdi. Shu kundan e'tiboran Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlaridan chiqdi deguncha bozorga yo'l olar, savdo-sotiq bilan mashg'ul bo'lib, qardoshi Sa'd ibn Robiya oilasiga yuk bo'lmaslikka harakat qilar edi. Muhojir va Ansor o'rtasida qurilgan qardoshlik et bilan tirnoq, ko'z oqi bilan qorachig'i orasidagi bog'liqlik darajasida quvvatli bo'lgan edi. Bunday holatda kim muhojirlarni madinaliklardan ayira oladi? Boring ishingizni qiling. Yasrib sizning otangizdan qolgan dalami deyishga kimning haddi sig'adi? Endi Makka mushriklarining tahdidlaridan biron foyda chiqishi haqida so'z. Madinalik musulmonlardan Sa'd ibn Uboda bir ikki kun ko'rinmadi. Kasal bo'lib qolganidan xabar topgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir eshakka mindilarda yonlariga
Zaydning o'g'li Usomani olib, bemorni ziyorat maqsadi bilan Sa'dning mahallasiga yo'l oldilar. Yo'lda bir to'polonga duch keldilar. Musulmon, mushrik va yahudi aralash o'tirib olib, gaplashishayotgan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha yerga yetganda ularni to'xtatdilar. Eshak to'xtagan joyida bir ikki depsindi. Yig'ilganlar ichidan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul cho'ponining bari bilan burnini berkitib, "Bizni bu yerda changga botirma," dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jamoatga salom berdilar. Ularni Allohning birligini qabul etishga chaqirdilar. Bir miqdor Qur'on o'qidilar. Ibn Salul gapga aralashdi. "Ey kishi, aytganlaring juda yaxshi narsalar, ammo bular chindan ham haq va to'g'ri bo'lsa, bizni bezovta qilma, yo'lingdan qolma. Sening oldingga kim borsa, bularni o'shalarga tushuntirasan." Musulmonlardan Abdulloh ibn Ravoha uning so'zini bo'ldi. "Ey Allohning payg'ambari, siz biz o'tirgan joyga marhamat qiling. Biz sizning suhbatingizni va Qur'on o'qishingizni yoqtiramiz. Bizning orzuyimiz shudir," dedi. O'ng so'ldan quvvatlovchi turli ovozlar eshitildi. Bu ahvolda o'rtada bir janjal chiqishi turgan gap edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam oraga kirib, olomonni tinchlantirishga urindilar. Nihoyat ovozlar jim bo'ldi va payg'ambarimiz u yerdan ketdilar. Sa'd ibn Uboda yotoqda ekan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelganlarining xabari berilgan zahoti ichini bir sevinch qopladi. Ta'rif etilmas tuyg'ular uning ruhini o'radi. Kelgan aziz mehmon unga shifolar tiladilar. Suhbat asnosida yo'lda bo'lgan hodisani anglatdilar. Abdulloh ibn Ubayning qo'pol muomalasini aytib berdilar. "Xafa bo'lmang, yo Rasululloh," dedi Sa'd. "Uning qusuriga parvo qilmang. Siz tabliğ qilayotgan bu dinning xushxabari bizga yetib kelgan paytlarda Yasrib xalqi uni rais qilib ko'tarmoqchi, boshiga toj kiydirmoqchi bo'lib turgan edi. Alloh taolo sizga bergan ne'mati bilan uning raisligini to'sib qo'ygach, avval ko'rgan va hurmat e'tiborini yo'qotdi. Mana shu narsa unga og'ir keldi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sa'dning uyidan qaytib kelayotganlarida yo'lda bir yigitchani uchratdilar. U bir qo'yni so'ygan, endi terisini shilish bilan ovora, lekin hech uddalay olmayotgan edi. Payg'ambarimiz uning yaqiniga keldilar. "Qani o'tir, o'tib turchi, senga buni qanday qilishni ko'rsataman," dedilar. Yigitcha nariroq chekildi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam qo'llarini teri bilan et orasiga siqib, terini ajrata boshladilar. Qo'ltiq ostiga kelgunga qadar ajratdilar. Yigitcha mamnuniyat bilan kuzatib turardi. Bir tomonni shilib ko'rsatgach, chekkaga o'tirib, "Mana shunday qil," dedilar-da, yana yo'lda davom etdilar. Abdulloh ibn Salomning musulmon bo'lgani xabari hali yahudiylarga yetib bormagan edi. Bir kuni Abdulloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yonlarida ekanida yahudiylarning ziyoratga kelayotgani ma'lum bo'ldi. Ibn Salom: "Yo Rasululloh, yahudiylar tuhmatchi, fasod chiqarishdan xushlanadigan bir millatdir. Mening musulmon bo'lganimni eshitsalar, turli tuman yomon gaplarni aytadilar. Iltimos, bundan oldinroq ulardan men haqimda so'rab ko'ring," dedi va o'zi chekkaga o'tib yashirinib turdi. Yahudiylar kelishdi. "Assalomu alayka ya Muhammad," deyishdi tillarini burib va "alaykum" deb javob qildilar. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam o'tirishdi, hol ahvol so'raldi. Gap orasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
Abdulloh ibn Salom qanday odam? U haqida qanday fikrdasizlar?" deb so'radilar. "U bizning sayyidimiz, ulug'imiz, otasi ham otalarimizning sayyidi bo'lgan eng yaxshimiz, eng olimimiz udir," deb javob qilishdi yahudiylar. Bu so'zdan keyin Abdulloh berkingan joyidan chiqdi. "Ey yahudiylar, Allohdan qo'rqing va sizga kelgan bu dinni qabul eting. Allohga qasam ichamanki, siz uning payg'ambar ekanini bilasizlar. Men uning Alloh yuborgan payg'ambar ekaniga iymon keltiraman va tasdiq etaman. Ya'ni uni Tavrotdagi vasflari bilan taniyman va sizga ham tanityapman," dedi. "Yolg'on gapiryapsan, ey Salom o'g'li. Sen axloqsiz yolg'onchisan. Zotan har doim boshimizga bir fitna chiqarib yurasan." Har og'izda bu kabi ovozlar salgina avval "eng yaxshimiz, eng olimimiz" deb ta'riflangan Ibn Salomga endi bu qadar nafratli munosabat. Abdullohning gapi to'g'ri chiqdi. Qanday qavm ekanlarini qisqa vaqt ichida o'zlari isbotlab berishdi. Lisoni hollari ila go'yo "bizga ishonib bo'lmaydi, qanday muomala qilishimizni hech kim bilmaydi, hozir oq degan bo'lsak ketidan qora deyishimiz ham mumkin" degandek bo'lishdi. Abdullohni saydimiz deganlar go'yo ular emas, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga iymon keltirish uchun kelishmagan edi. Darhaqiqat uning iymon keltirmasdan ketishdi ular. Bir kuni kechasi Madinada qattiq shovqin suron bo'lib qoldi. Odamlar cho'chib uyqudan uyg'onishdi. Ayrimlar shovqin kelayotgan tarafga yugurdi. Yo'lda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga duch kelishdi. U zot Abu Talhaning Mandub degan otiga minib olgan ekanlar. "Qo'rqmanglar, hech narsa bo'lgani yo'q. Xavotir olmanglar, hech gap yo'q," derdilar otdan tushayotib. Mandub mukammal ot, shamoldek yeldi o'zi ham. Ajablanarli hol, axir Mandub chopqir ot emasdi. To'g'rirog'i, shu paytgacha uning tuzukroq yugurganini hech kim ko'rmagan. Balki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam otning yomon yurishiga kesatib shunday degandirlar. Yo'q, o'xshamaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bu so'zlari taqdirlovchi so'zlar edi. U zotning so'zlari chin haqiqat edi. Shovqin ko'tarilganida nima bo'lganini bilish uchun hali odamlar yo'lga tushmasidanoq Nabiy akram sollallohu alayhi vasallam yaqin qo'shnilari Abu Talhaning otiga minib gumburlagan joyga qushdek uchib borib bilib qaytayotgan edilar. Darhaqiqat Mandub Rasululloh minganlarida go'yo oyoqlari yechilib ketgandek uchdi. Shundan keyin Abu Talha qachon Mandubni minsa shamol kabi yelar chopqir bir ot bo'lgan edi. Kichkina Anasni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga xizmatchi qilib bergan Ummu Sulaym oilasiga Alloh tarafidan berilgan mukofotlarning bittasi shumikan ajabo. Masjid qurilib bitgach payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namozni faqat o'sha yerda o'qiydigan bo'ldilar. Shu paytgacha namoz vaqti kirganida qayerda bo'lsalar o'sha yerda ado etardilar. Ba'zan bir xurmo daraxtining soyasida, ba'zan biror uy devori tagida, hatto ba'zi vaqtlar qo'y qo'ralarida ham o'qir edilar. Yumushlardan xoli mu'minlar namoz vaqti yaqinlashganida masjidga kelishar, kutib turishar edi. Ishlik mu'minlarga umuman erkak va ayol barcha musulmonlarga namoz vaqtini bildirish va namozga chaqirish uchun nimadir qilishga ehtiyoj sezildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu mavzuda sahobalari bilan maslahatlashdilar. Avval jamoat bilan o'qiladigan namozning fazilatlari haqida gapirdilar. Keyin
namoz vaqtini qanday qilib xalqqa bildirish masalasini o'rtaga tashladilar. Kimdir qo'ng'iroq chalishni maslahat berdi. Boshqa bittasi baland bir joyda olov yoqish kerak dedi. Nimadir chalish kerak yoki biror bayroq tikaylik degan takliflar ham bo'ldi. Lekin o'sha kuni bularning hech biri maqbul ko'rilmadi. Hozircha assalotu jamiya namoz jamlaydi deb chaqirishda davom etadigan bo'lishdi. Ammo ma'lumki Janobi Haq ularga kelajakda eng chiroyli bir yo'l ko'rsatadi. Madinalik musulmonlardan Abdulloh ibn Zayd tush ko'rdi. Yashil libosli bir kishi qo'lida qo'ng'iroq bor emish. "Ey Allohning quli, qo'ng'irog'ingni menga sot," debdi Abdulloh. "Nima qilasan?" "Shuni chalib xalqqa namoz vaqtlarini bildiraman. Men senga yanada go'zalroq bir yo'lni ko'rsataman. Xohlaysanmi?" "Albatta." Namoz vaqti kirganida baland ovoz bilan bunday deysan: "Alloh akbar, Alloh akbar, Alloh akbar, Alloh akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadar Rasululloh, ashhadu anna Muhammadar Rasululloh. Hayya alas solah, hayya alas solah, hayya alal falah, hayya alal falah. Alloh akbar, Alloh akbar, la ilaha illalloh." Abdulloh uyg'ondi. Yashil libosli kishining aytganlarini aniq tiniq esida qolgan edi. Tura solib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga chopdi. "Ey Allohning elchisi, bir tush ko'rdim," deya bir boshdan gapirib berdi. Payg'ambarimizning qalblariga bu tushning ilohiy bir ta'lim ekanini anglatuvchi rohatbash baxsh bir tuyg'u keldi. "Inshaalloh bu to'g'ri va sodiq tushdir. Bilolga o'rgat buni. Bu so'zlar bilan namoz vaqtini e'lon etsin. Chunki uning ovozi senikidan jarangliroqdir." Abdulloh Bilol bilan birga bir uyning tomiga chiqdilar. U tushida o'rgangan kalimalarini aytib turar, Bilol esa bu muborak jumlalarni jarangdor ovozda takrorlar edi. "Alloh akbar, Alloh akbar." Umar ibn Xattob uyg'ongan bo'lsa-da, hali to'shakdan turmagan edi. Madina uzra "Alloh akbar, Alloh akbar" sadolari tarala boshladi. Shunda u o'rnidan sapchib turdi. Shoshib kiyimini kiyar kiymas eshikka qarab chopdi. Ayolining "Nima bo'ldi ey Xattob o'g'li? Qayoqqa shoshayapsiz?" degan savoliga ham javob bermasdan masjidga yugurdi. Bilol azonni tugatgan ham ediki, libosining bir uchi yerga sudralgan holda Umar hansirab kirib keldi. "Sizni elchi qilib yuborgan Allohga qasamki, Bilol aytgan azonni tushimda eshitdim," dedi u. Bu so'zlar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni battar mamnun qilib yubordi. "Bu ne'mati uchun Allohga hamd bo'lsin," dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning masjidlariga ayollar ham chiqishar edi. Jamoatga qo'shilib namoz o'qishardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam belgilagan tartibga ko'ra oldingi safda erkaklar, keyingi bolalar, keyin esa ayollar turishardi. Ko'pgina erkaklarning kiyimlari nochor edi. Rukuga egilganlarida avratlari ochilib ketmasligi uchun ba'zilari kiyimining bir uchidan ushlab turishga majbur edi. Shu tufayli Nabiy sallallohu alayhi vasallam ayollarga erkaklar rukudan turgunlaricha bosh ko'tarmaslikni, erkaklarga esa namoz tugab ayollar tarqalib ketmagunlaricha o'rinlaridan qimirlamaslikni buyurdilar. Bir suhbat orasida u zot bunday dedilar: "Azon aytishda
va birinchi safda turishda qanchalik savob va mukofot borligini bilsalar edi, odamlar o'zaro talashib qolmaslik uchun qura tashlashdan boshqa yo'l topolmasdilar. Agar namozning birinchi takbiriga yetib olishning savobini bilsalar, musobaqa qilayotgandek chopib kelgan bo'lardilar. Xufton va bomdod namozlarida qanday ajrlarga erishishlarini bilsalar edi. Demak, Qubo qishlog'ida bir-birlariga qarindosh bo'lgan ikki oila orasida janjal chiqib, urusha boshlashdi. Bu xabar Madinaga yetib kelganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahobalariga "Turinglar, o'sha yoqqa boramiz, yarashtirib qo'yaylik" dedilar va bir necha sahobalari bilan yo'lga tushdilar. Qishloqqa yetib kelgach, Amr ibn Af urug'larini to'plab, ularni yarashtirib qo'ydilar. Dardlariga hamdard bo'ldilar. Namoz vaqti kirgan bo'lishiga qaramay, Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning hali ham qaytmaganlarini ko'rgan Bilol Abu Bakr hazratlarining oldiga kelib, "Ey Abu Bakr, namozni o'qib bering" dedi. Shundan boshqa chora ham yo'q edi. Hazrati Abu Bakr mehrobga o'tib namozni boshladi. Ular namozdalik paytlarida Rasululloh ham yetib keldilar va darhol safga qo'shilib imomga iqtido qildilar. Payg'ambarning kelganini sezganlar chapak chalib Abu Bakrga bildirmoqchi bo'lishdi. U esa bu ishoratlarni sezmay namozni davom ettiraverdi. Nihoyat orqasiga qayrilib qarab Rasulullohning ham namozda turganlarini ko'rdi. Payg'ambarimiz imomlikka o'tib namozni oxiriga yetkazdilar. Salom bergach jamoatga qarab bunday xitob qildilar: "Ey mu'minlar, namozda siz tarafdan muhim bir ish sodir bo'ldi. Chapak chaldingizlar. Bilinglarki, chapak chalish ayollarga xosdir. Agar namozda biron narsani bildirishga ehtiyoj sezsalaringiz, Subhanalloh denglar." Shunda imom eshitib qaraydi, holatdan boxabar bo'ladi. "Va sen, ey Abu Bakr, men ishora qilsam ham namozni tugatishingga nima monelik qildi?" Hazrati Abu Bakr odob bilan, "Abu Quhofa o'g'lining payg'ambarga imomlik qilishga haqqi yo'q" deb javob berdi. Makkada nikohi o'qilgan Hazrati Oyisha hali ham otasining uyida edi. Hali yosh ekani sababli to'y kechiktirilgan edi. U balog'at yoshiga yetgach, Hazrati Abu Bakr Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Oyishani uylariga olib ketish vaqti kelganini bildirdi. Onasi Ummu Rumon Oyishani ko'chadan chaqirib, ayollar yig'ilgan uyga olib kirdi. "Xayrli bo'lsin, muborak bo'lsin" deya qutlay-qutlay ayollar uning sochlarini taray ketdilar. Keyin onasi Ummu Rumon uni qo'lidan ushlab Rasulullohning huzurlariga olib bordi. "Ey Rasululloh, bu sizning xonimingizdir, muborak bo'lsin" dedi. Ummu Rumon bir muddat turgach payg'ambarimizdan ruxsat oldida uyga qaytdi. To'y marosimisiz va ziyofatsiz o'tgan bu muborak nikoh payg'ambarimizning Madinaga kelganlaridan 7 oy keyin Shavvol oyida sodir bo'ldi. Shavvol oyi Rasulullohning Hazrati Oyishaga uylanishlaridek saodatli hodisa orqasidan ikkinchi sevinchga yo'l ochdi. Zubayr ibn Avvomning ayoli Hazrati Oyishaning opasi Asmo o'g'il ko'rdi. Chaqaloqni yurgakka o'rashib Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam huzurlariga olib keldilar. Sultoni Anbiyo payg'ambarimiz bir xurma olib og'izlarida yaxshilab chaynadilar-da chaqaloqning og'ziga soldilar. Tanglayini ko'tarib qo'ydilar. Keyinchalik Abdulloh ibn Zubayr nomi bilan shuhrat topadigan bu chaqaloqning
og'ziga kirgan ilk narsa payg'ambarimizning tupuklari va chaynagan xurmolari edi. Abdulloh hijratdan so'ng muhojirlar orasida tug'ilgan ilk o'g'il chaqaloq edi. Bundan faqatgina Zubayr oilasi emas, balki barcha musulmonlar sevindilar. Bundan keyin yahudiylarning "Biz sizlarni sehrladik, endi sizlardan o'g'il bola tug'ilmaydi" degan so'zlarining zarracha qiymati qolmadi. Hazrati Oyisha yangi chaqaloqqa xola bo'lgan edi va jiyani Abdullohga qattiq mehr qo'ydi. O'zi farzand ko'rmadi, ammo jiyaniga bo'lgan shu muhabbati tufayli uni Ummu Abdulloh deb atay boshlashdi. Kelajakda uni bundan ham yuksak sharaf kutardi. Ulug' Alloh Nabiyi Akmal payg'ambarimizning sallallohu alayhi vasallam barcha ayollari qatori uni ham Ummul Mu'minin unvoni ila mukofotlaydi. Bilol roziyallohu anhu yangi vazifasini zavq bilan bajarar edi. Bor ovozi ila "Alloh akbar" deb Allohning buyukligini kunda 5 marta olamga e'lon etar. Bunga hech kim to'sqinlik qila olmas edi. Alloh birdir degani uchun iskanjaga olgan, qiynab qon qustirgan, dunyoni ko'ziga qorong'u qilgan Umayya ibn Xalaf qani endi kelib o'chir ovozingni deb ko'rsinchi. Bilol qo'lini qulog'iga qo'yib, to Makka ko'chalarigacha Umayya ibn Xalafning uyigacha eshittirmoqchidek bo'lib, jon dilidan "Alloh akbar, Alloh akbar" deb bor kuchi bilan hayqirardi. Bir safar bomdod namoziga azon chaqirish uchun kelganida Sarvari Anbiyo payg'ambarimiz hali uyquda ekanlar. Eshik oldida to'xtadi. "As-salatu xoyrun minan navm." Namoz uyqudan afzaldir deb ovoz berdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu sasdan uyg'onib mamnun bo'ldilar va "Ey Bilol, shu so'zlaringni doim bomdod namozi azoniga qo'shib ayt" dedilar. So'zlari Bilolga oid zarurati Allohning rasuli tarafidan tasdiqlangan bu jumla to qiyomatga qadar har bomdod namozida yangrayajak va Biloldan unutilmas xotira sifatida yod etilajak. Bu orada payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ushbu muborak so'zlari ham qalblarga jo bo'ldi. Azonni eshitganda "Ey Allohim, ey bu nuqsonsiz da'vat va o'qiladigan namozning egasi Robbim, payg'ambarimiz Muhammadga vasila va fazila martabalarini nasib et. Uni o'zing va'da qilgan maqomi Mahmudga yetkaz" degan kishini oxiratda shafoatimga olaman. Shundan keyin ashobi kirom Rasul akramning yana bir ta'limotlari ila azon aytilayotganida muazzinning aytganlarini aynan takrorlaydigan bo'lishdi. Faqat "Hayya alas solah, hayya alal falah"dan keyin "La havla va la quvvata illa billah" deyishardi. Masjidning bir tarafida usti yopiq bir supa bor edi. Bu supani payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimsasiz bo'ydoq mo'minlarga ajratdilar. Shu yerda yotib turuvchilar boshqa mo'minlar jo'natib turadigan yemishlar bilan kun kechirishardi. Ularning vazifalari Qur'onning ma'nolarini anglash, Rasulullohning hadislarini tinglash va o'rganish edi. Boshpanalari o'sha supa bo'lgani uchun ularni ashobi suffa, supa ahli deb atashdi. Usoma bir muddat tashqarida o'ynadi. Keyin chopib payg'ambarimizning uylariga kirarkan yiqilib tushdi. Yuzi yorilib qon oqa boshladi. "Tur ey Oyisha, Usomaning yuzini tozala" dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Ammo Oyisha rag'bat ko'rsatmadi. Usoma qora tanli edi. Buning ustiga
chang bosgan yuziga qon chaplanib bir g'alati bo'lib ketgan. Uni ko'rib Hazrati Oyishaning yuzi burishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qayta buyurib o'tirmadilar. Hazrati Oyishaning bu qilig'ini uning yoshligiga yo'ydilar va o'zlari turib borib Usomani quchdilar. Yuzini yuvdilar. Jarohatiga lablarini qo'yib qonni so'rib oldilar da tupurib tashladilar. Keyin Usoma qiz bo'lsaydi, uni chiroyli kiyintirib kelin bo'lgunicha xarajatini o'zim ko'tarardim deb qo'ydilar. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul Madinada taniqli kishilardan edi. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijrat etishlari arafasida Madina ahli uni o'zlariga rais qilib saylamoqchi bo'lib turishgan edi. Agar u islomni qabul etsa, yaxshi natijalar qo'lga kirishi mumkin degan o'yda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga "Ey Rasululloh, Abdulloh ibn Ubayning oldiga borsangiz yaxshi bo'lardi" deyishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu taklifni qabul ettilar. Eshakka minib, yonlariga bir necha sahobalarini olib, Ibn Ubayning mahallasiga qarab yo'lga tushdilar. Abdulloh ibn Ubay mehmonlarni ochiq yuz bilan qarshilamadi. "Sal nari tur. Vallohi, eshagingning hidi ko'nglimda aynityapti", dedi atay qitmirlik bilan. Odatda hech kim bunday kutib olinmasdi. Bu so'zlar tarbiya ko'rgan odamning gapi emas. Ibn Umayya qo'shnisi Abdulloh ibn Ravoha payg'ambarimizning javoblariga o'rin qoldirmadi. "Allohga qasamki, sening hidingdan Rasulullohning eshaklarining hidi yaxshiroqdir." Abdulloh ibn Ubay jahli chiqib so'kindi. Bir pasda ikkalovi solisha ketdi. Bir-birlariga musht tushirishar, hatto payavzallarini otishar edi. Payg'ambarimiz oraga tushib, ularni ajratib qo'ydilar. Bu keluvdan hozir bir natija chiqmasligini bilib, u yerni tark ettilar. Juma namozi endi Masjidi Namaviyda o'qila boshladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xutbada qisqa va sermazmun ifodalar ila mu'minlarning aqllariga va ruhlariga xitob etardilar. Namozdan mu'minlarning qalblari poklanib chiqardi. Juma namozi kunining eng qizigan paytiga to'g'ri kelardi. Dalada yo bog'da ishlaydiganlar to'g'ri o'sha yerdan kelishardi. Ularning jundan to'qilgan kiyimlaridagi hid havoni aynitib, issiq kunda nafas olishni battar qiyinlashtirardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu vaziyatni tuzatishga kirishdilar. Mu'minlarni haftada kamida bir marta yuvinishga imkon bo'lsa, juma kuni alohida bir libos kiyib, masjidga chiqishga va xushbo'y atirlardan sepishga da'vat qildilar. Juma kunlari masjidda yuzaga kelayotgan noxush vaziyat shu yo'l bilan yo'qoldi. O'sha kunlari Makka mushriklarining Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga suiqasd uyushtirish ehtimoli ma'lum bo'ldi. Ashobi kirom hushyor tortdi. Xossatan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tadbir bilan harakat qilish zaruriyatini his etdilar. Kechalarni bedor o'tkazishga majbur bo'ldilar. Bir kecha uyqusizlik so'ng haddiga yetganida u zot sharifning ko'ngillaridan qani endi do'stlarimizdan birontasi kelsa-yu men bir oz uxlab olsam degan istak kechdi. Ko'p o'tmay tashqaridan qilichning shaqir-shuquri eshitildi. Payg'ambarimiz "Kim u?" deb so'radilar. Tanish bir ovoz "Menman, ey Rasululloh, Sa'd ibn Abu Vaqqosman" dedi. So'ngra yaqinroq kelib maqsadini bayon etdi. "Ey Rasululloh, yoningizda qarovul bo'lib tursam, siz ozgina dam olsangiz" degan edim. Faxri koinot sallallohu alayhi vasallam hazratlari "Allohga shukr,
etib darhol uyquga toldilar. Bir necha kun davom etgan bu hushyorlik balki to'satdan qilinishi mumkin bo'lgan hujumning oldini olgandir. Balki mu'minlarni xavotirga solib bezovta qilgan bu xabar yanglish bo'lgandir. Har holda ko'ngilsiz hodisa ro'y bermadi. Bir kecha Usayd ibn Huzayr va Abbod ibn Bishr shom namozidan keyin ketmasdan xuftongacha masjidda qolishdi. Xuftonni o'qigach Payg'ambar alayhissalom bilan ikki birodar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlaridan chiqib manzil tomon ketar ekanlar, oldilarida bir nur paydo bo'ldi. Ular yurgan sari nur ham ildamlar yo'llarini yoritib borar edi. İki o'rtoq qadamlari qayerga tushayotganini, nimani bosayotganlarini ko'rib turishardi. Ular ajralgach, nur ham ikkiga ajraldi. Biri Usaydning, ikkinchisi Abbodning yo'liga shula tashlab uylarigacha kuzatib qo'ydi. Keyin nur g'oyib bo'ldi. İki do'st buni Allohning ikromi deb bildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madina xalqini, ya'ni musulmoni yo musulmon bo'lmaganini barchasini bir tan bir jon etmoqqa niyat qildilar. Bu bilan tashqaridan kutilayotgan hujumlarga qarshi Madinaga kuchli ichki osoyishtalik o'rnatilishi muhim edi. Yahudiylarning kattalari bilan uchrashdilar. Ikki tomonga foyda beradigan bir shartnoma ularga ham lozim edi. Bu shartnomada musulmonlar va yahudiylarning o'z dinlarida erkin bo'lishlari, shaharni har qanday hujumlardan birgalashib mudofa etishlari, bir-birining dushmani bo'lgan biron qabila bilan shartnoma tuzmasligi, qurayshliklarga yordam berilmasligi, zulm va haqsizlik qilganlarni himoya etmasligi, biron kelishmovchilik chiqsa Rasulullohga murojaat etishlari lozim degan muhim moddalar bor edi. Madina kechagi kunga nisbatan yanada quvvatli, yanada osoyishta holatga keldi. Muhojirlar bilan ansorlar o'rtasida birodarlik vujudga kelishi bilan musulmon bo'lmagan madinaliklar bilan yahudiylar oraga solishi mumkin bo'lgan fitna fasodning oldi olingan bo'lsa, butun Madina haqli qattiq e'tibor bergan bu shartnoma tufayli tashqi munosabatlarda ham mavqelari xila ko'tarildi. Hazrati Abu Bakr, Bilol va Amir ibn Fuhayra qattiq betob bo'lib qolishdi. Isitma xuruj qilgan chog'larda Abu Bakr hushidan ketar, alaxsirab har inson oila a'zolari orasida tong ottirar. Holbuki o'lim unga chakmonining kamaridan ham yaqinroqdir ma'nosidagi baytni takrorlar edi. Yonida yotgan Bilol ham shunday holatda edi. Oh, bir tungina bo'lsa ham dimog'imda maysalarning hidini to'yib Makka vodiyida tunasam edi. Bir kungina bo'lsa ham Majannaning suvi boshida mehmon bo'lsam, Shom va Tofil tepaliklarini ko'rarmikanman kabi baytlarni o'qir. Ba'zan bu baytlar ketidan Allohim Utba ibn Robiyaga, Shayba ibn Robiyaga, Umayya ibn Xalaflarga la'nat yog'dir. Ular bizni vafo yurti bo'lgan bu shahardan qanday surib chiqargan bo'lsalar, sen ham ularni rahmatingdan chiqar deya duoibat etar edi. Bemorlarning ziyoratiga kelganlar orasida Hazrati Oisha ham bor edi. U ham boshqalar qatori bemorlardan hol ahvol so'rar, ko'pincha ulardan javob ololmas, alaxsirab o'qilgan she'rlarini tinglab qaytib ketar edi. Bir kuni yana ularni ko'rib qaytarkan, ularning ahvolidan Rasulullohni xabardor etdi. Qattiq isitma tutib, na birovning gapini tushunadilar, na o'zlarining gaplarini anglaydilar dedi.
Nabi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uluğ Allah'a yüzlendiler. Allah'ım Mekke'ni sevdirgenin kabi hatta undan da üstün bir sevgili Medine'ni ham bizlerge sevdir. Toş tarozularımızga barokat ber, kelgen bu ofatni Cuhfa'ga köçür diye dua kıldılar. Resulullah bir sefer namaz insanını poklaşı haqida gapirdiler. Bu suhbat esnasında albatta namaz yomonlik ve buzuqlikdan saqlaydi. Manosidagi oyat mu'minlarning qalbiga yana bir marta naqsh etildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam so'zlarida shunday davom etdilar. Birontangizning eshigingiz oldidan oqib o'tadigan ariq bo'lsa-yu, har kuni unga 5 marta tushib yuvinsangiz, tanangizda kir qoladimi? Yo'q, kir qolmaydi, ey Nabiyulloh deyishdi. 5 vaqt namoz mana shu ariq kabidir. Bu namoz vositasida Alloh gunohlarni, xatolarni yuvadi dedilar. Rasuli Kibriyo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tahoratdan mavzu ochdilar. Bir musulmon tahorat olar ekan, yuzini yuvganda ko'zi bilan qilgan gunohlari to'kiladi. Qo'llarini yuvganda qo'llari bilan qilgan gunohlari to'kiladi. Oyoqlarini yuvganda gunohning ustida tashlangan qadamlari af etiladi. Natijada inson gunoh qilmaganday pokiza holga keladi. Ummatim qiyomat kuni mashqarga tahorat olganda yuvadigan a'zolari nurli bo'lib keladi. Bu nurni ziyodalashtirmoqchi bo'lganlar shuni bilib harakat qilsin dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahoratda misvoq ishlatib og'iz va tishlarni toza tutishning ma'naviy jihatdan foydasini tushuntirar ekanlar. Mu'minlarga og'ir bo'lmaganida har tahoratda misvoq ishlatishga buyurgan bo'lardim dedilar. Bularni eshitgan va Rasulullohni yaqindan taniganlar haqiqatan ham faxri koinot payg'ambarimizning har tahorat olganda misvoq ishlatishlarini esladilar. O'sha kuni masjiddan chiqqanlarning quloqlariga quyilib qolgan mana bu so'zlarning umri abadiydir. Bir kishining jamoat bilan o'qigan namozi uyida yoki bozorda yolg'iz o'zi o'qigan namozidan 25 darajada ustundir. Kishi uyida chiroyli tahorat olgach, jamoat bilan namoz o'qish maqsadida masjid tomon yo'lga tushsa, tashlagan har bir qadami uni bir daraja yuksaltiradi. Har bir qadamda bitta gunoh to'kiladi. Namozda turganida farishtalar Allohim unga marhamat qilgin deya qayta-qayta murojaat etadilar. Bu hol u kishi keyingi namozini kutish muddatiga ham davom etadi. Usoma yana bir kuni o'shandagiday alfozda kirib keldi. U ko'cha changitib rosa o'ynagan, yuzlari bo'jalak bo'lib ketgan, ter va tuproq qorishib qarab bo'lmaydigan holga kelgan edi. Nabi Akram sallallohu alayhi vasallam uni ko'rdilar va yuvintirib qo'yish uchun o'rinlaridan qo'zg'aldilar. Ammo bu gal Hazrati Oyisha sal ilgariroq sapchib turdi-da, "Menga qo'ying uni, yo Nabiyulloh, o'zim yuvintiraman," dedi. Nabiylar sarvarining yuzlaridan mamnuniyat ifodalari balqdi. Tabassumga yo'g'rilgan bir ovozda, "Ey Oyisha, uni sev, chunki men uni sevaman," dedilar. Sal o'tmay Usoma ozoda bo'lgan edi. Bir kuni janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam masjidning qibla tarafida ozgina tupukni ko'rib qoldilar. Ko'ngillari g'ashlandi. Qo'llaridagi kaltak uchi bilan olib tashladilar. So'ng jamoatga o'girildilar. "Ichlaringda kim o'zidan Allohning yuz o'girishini istaydi?" deb so'radilar. Boshlar quyi egildi. Kimsadan javob chiqmadi.
janobimiz savollarini takrorladilar. Kim bu orangizdan o'zidan Allohning yuz o'girishini orzu qiladigan? Yana sado chiqmadi. Uchinchi marta so'raganlarida hech qaysimiz orzu qilmaymiz yo Rasululloh deyishdi to'planganlar. Namoz o'qigani turgan kishiga Alloh taolo rahmatini qibla tomondan yuboradi. Shuning uchun hech kim qiblaga qarab tupurmasin. O'ng tarafiga ham tupurmasin. Tupurgisi kelib qolsa, chap tomoniga, chap oyog'i turgan joyiga tupursin. Agar joy tor bo'lsa, dedilar va bo'yinlariga tashlangan ro'molni ichiga tupurib qatladilar-da, shunday qilsin dedilar. Buning ma'nosi ro'molchasiga tupursin demak edi. Kimning tupurgani noma'lumligicha qoldi. Menga ozgina atir keltiringlar. Yosh yigitcha o'rnidan turdi, bir pasdan keyin hovuchida atir bilan kirib keldi. Payg'ambar janobimiz sallallohu alayhi vasallam qo'llaridagi kaltak uchini atirga botirdilar va u bilan tupuk tushgan joyni sipalab qo'ydilar. Bir necha kishi masjidga kelganida namoz allaqachon boshlangan, endi rukuga borilayotgan palla edi. Chopqillab kelib namozga qo'shilib olishdi. Janobimiz sallallohu alayhi vasallam namozni tugatgandan keyin jamoatga o'girildilar. Nimaga choptilaring bunaqa deb so'radilar. Namozga yetib olishga shoshildik deb javob qilishdi. Boshqa safar bunday qilmanglar. Huzur va xotirjamlik bilan vazmin salobatli odimlar bilan kelinglar namozga. Hatto kech qolgan bo'lsangiz ham yetishgan qismingizni jamoat bilan o'qing. Oldinroq o'qib qo'yilgan qismini keyin o'zingiz tugatib qo'ying deya marhamat.